Shayton yo'ldan urganmi bilmadim. Qo'limdagi pichoq unga kirib ketgan. Eng yopiq loyihalardan birini suratga olyapmiz. Qamoqxona qanday ishlaydi? 23 yildan beri ishlayotganmiz shu sohada, aynan qamoqxonalarda. 23 yildan beri. Ayollar bilan erkaklarning koloniyasida nima farq bor? Hammasiga rejim talab bir xil. Qizlarni rejimi yengilroq emasmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Kirganingizdan keyin bizani o'sha yashash sahnimiz boshlanadi. Bu yerda hammasi bor, narkotik ham bor, 97 odam joniga qasd qilish. Azizga haq yetib keldik biz. Xalq tili bilan aytiladigan toshturma. Tushunchim bo'yicha intizomiy bo'lim kamerasi bu izolyatormi? 18 yildan beri shu qamoqxonada ishlaysiz. Bir marta bo'lsa ham kimdir qochishga uringanmi? Do'stlar, menimcha O'zbekiston tarixida birinchi bor va meni YouTube kanalimda eng yopiq loyihalardan birini suratga olyapmiz. Qamoqxona qanday ishlaydi? Bu loyihada qamoqxona qanday ishlashini, odamlar bu yerda qanday yashashini, qanday jazoni ijro etilishini sizlarga eksklyuziv ko'rsatib beramiz. Biz hozir женский ayollar koloniyasiga kelganmiz. Mana tanishinglar, Aziz aka, Aziz aka o'zingizni qisqa tanishtirib bersangiz. Assalomu alaykum. Assalomu Xush alaykum. kelibsiz. Men jazoni ijro departamenti tarbiyaviy ishlarni tashkil etish boshqarmasi boshlig'i, ya'ni bevosita mahkumlarni ijtimoiylashuvini ta'minlash, mahkumlar bilan ishlash masalasi bilan shug'ullanadigan boshqarma faoliyatini tashkil etaman. Ya'ni rahbarlik Respublika qilaman. bo'yicha shu Respublika. qamoqlarga qaraysiz, to'g'rimi? Erkak, ayol hammasiga. Shunday. Hozir bizni qayerda bizni qisqa tanishtirib chiqsangiz. Jazoni ijro etish departamenti birinchi mintaqaviy hududga qarashli Zangiota tumanida joylashgan 21-sonli jazoni ijro etish koloniyasi, ya'ni ayollar koloniyasida turibmiz hozir. Bilishim bo'yicha ayollar koloniyasi O'zbekistonda bitta. To'g'ri, jazoni ijro etish departamentida ayollar saqlanadigan muassasalarimiz 6 ta. Faqatgina yopiq turdagi muassasalar, ya'ni jazoni ijro etish koloniyalari bo'yicha bitta yopiq turdagi koloniya, 21-sonli koloniya bu shu Boshqalarda erkak kishilar bilan ayol kishilar aralashib o'tiradi. Shunday. Bu yerda faqat ayollar koloniyasi. Qisqa ma'lumot bersak, mana qamoqlar bo'yicha o'zi nechta qamoq bor, qanaqa o'zi mana shu iyerarxiyasi, strukturasini qisqa tushuntirib bersangiz. Shunday. Jazoni ijro etish tizimini strukturasini tushuntirib beradigan bo'lsam, jazoni ijro etish tizimini eng yuqori strukturasida jazoni ijro etish departamenti, uni hududlar bo'yicha mintaqaviy muvofiqlashtirish markazlari bor. Ya'ni bizda 6 ta mintaqaviy muvofiqlashtirish markazlari mavjud. Bundan tashqari bizda 49 ta muassasamiz bor. Jazoni ijro etish muassasalari. Har xil turdagi. Jazoni ijro etish muassasalarimizda ham turlarga bo'linadi. Jazoni ijro etish koloniyalari, manzil koloniyalari hamda tergov hibsxonalari. O'zini saqlash sharoiti, tartibi, rejimidan kelib chiqqan holatda farqlanadi. Qamoqxonani o'zi qanaqa turlari bor? Jazoni ijro etish muassasalarimizda turlari: jazoni ijro etish koloniyalari, tarbiya koloniyalari, manzil koloniyalari, turmalar hamda mahkumlar uchun kasalxonalarga bo'linadi. Bu eng og'ir hisoblanadi ayollarning ichida. Eng og'ir jazo. Yo'q, bunday deyishimiz sal noto'g'ri bo'ladi. Jazoni ijro etish koloniyalari ichida o'sha ayollar saqlanadigan koloniya bitta bo'lganligi uchun bu yerda barcha rejimdagi ayol mahkumalarimiz saqlanadi. Ya'ni muassasalar rejimiga ko'ra umumiy tartibli, qattiq tartibli, maxsus tartibli muassasalarga bo'linadi. Bo'lingan bu yerda ham. Bo'lingan. Odam ketganda Endi- mana odam o'ldirib qo'ygan ham, o'g'irlik qilgan ham shu yerda o'tiradi. Просто bo'linadi. Sud jazo tayinlaganda uni sodir etgan jazosini darajasidan kelib chiqib, qilmishini og'irligidan kelib chiqib, uni qaysi turdagi muassasada jazo o'tashini belgilab beradi. Ya'ni bu shaxsga umumiy tartibli deydigan bo'lsa, umumiy tartibli muassasalarimizga, qattiq tartibli bo'ladigan bo'lsa, qattiq tartibli muassasaga, maxsus bo'lsa, maxsus tartibli muassasaga joylashtiriladi. Endi bularni qanaqa farqi bor degan savol tug'iladi. O'zidan odatda mahkumlarga berilgan huquqlardan kelib chiqqan holatda farqlanadi. Ya'ni ularga berilayotgan uchrashuv, telefon so'zlashuvlari, uzoq muddatli uchrashuv, posilka, banderol, yo'qlovlardan olish huquqidan kelib chiqib bu farqlanadi. Xullas, bu koloniyami, qamoqxonami? Jazoni ijro etish koloniyasi. Jazoni ijro etish koloniyasida nechta odam o'tiradi? Jazoni ijro etish koloniyasini o'zini belgilangan me'yori bor. Ayollar koloniyamizda 1,5 mingga yaqin ayol mahkumalar jazo muddatini o'tayapti. Bo'ldi. Kirib aylanib chiqamiz. Aylanishdan oldin e'tiboringlarni laylaylarga qaratmoqchiman. Aziz aka, buni o'zinglar qo'yganmisizlar yo shunaqa taqdir taqozosi bilan bu yerda laylaylar paydo bo'ldimi? Endi taqdir taqozosi bilan bu ko'p yillardan buyon o'sha laylalarimiz shu yerda uy qurgan. Jazoni ijro etish koloniyasini, ya'ni ayollar koloniyasini rahbarini sizga tanishtirsam, 21-sonli jazoni ijro etish koloniyasini rahbari, boshlig'i podpolkovnik Dijabborova Dilafruz Turdimuratovna ushbu muassasada 2 yildan yaqin bo'lib qoldi rahbarlik qilib kelayotganliklariga. Muassasa bilan bog'liq ayrim jihatlarga Dilafruz opa to'xtalib o'tadilar. Assalomu alaykum, Dilafruz. Assalomu alaykum. Yaxshi, Yaxshi, charchamayapsiz? Jahongir. 23 yildan beri ishlayotganmiz shu sohada, aynan qamoqxonalarda. Shu sohada 23 yildan beri. Qoyil. 2003-yil yanvar oyida ishga kirganman. 23 yildan beri shu. Faqat qamoqxonada Faqat qamoqxonada faoliyatingiz o'tgan. faoliyatim o'tgan. Oilangiz bormi? Bor oilam. Bolalaringiz bormi? Bolalarim bor. Qanday? Turmush o'rtog'im bor, 3 ta farzandim bor. Katta farzandim student, 2-kurs, diplomatiya universitetida o'qiydi. Qizim bor 16 yosh, и kichik 7 yoshli farzandim bor. Akademiyani Turmush o'rtog'im tugatgansiz. ham xodim bo'lganlar. Ichki ishlar vazirligi akademiyasini bitirganman. Gap yo'q. Bo'ldi, aylanib chiqamiz unda. Dilafruzova, birinchi savolim tushunishim bo'yicha bu KPP, bu yerda ana охрана turibdi. U yerdan kirgandan keyin mana bu katta darvozalar necha metr devorlar bu? 4,5 metrdan devorlarimiz. 4,5 metr. Shu yerdan odamlar kiradi ham, chiqadi ham ozodlikka, to'g'rimi? Shunday. Ayollar bilan erkaklarning koloniyasida nima farq bor? Eng katta farqi. Hamma koloniyamizda buyruq talabi bo'yicha, ichki tartibi bo'yicha u farqi yo'q. Hammasiga rejim talab bir xil. То есть qizlarning rejimi yengilroq emasmi? Yo'q, ichki tartib qoidasi hammasi uchun bir xil. Bir xil. Bir xil. Koloniyamiz mana birinchi KPPdan kirdingiz, bu tashqi KPP hisoblanadi. Bu administratsiya shtabimiz. Mana kirgandan keyin bizada koloniyada ikkiga bo'lingan. Bu yashash sahnimiz bor bu yerda и ishlab chiqarish sahnimiz bor. Yashash sahnimizga yashaydi, darvozalar yopiladi, ertalab bular 6da подъём bo'ladi, ertalabdan shu 7:30 dan съём boshlanadi. Mahkumalarimiz hammasi съём orqali ishlab chiqarish sahniga ishga o'tadi. И bular bu yerda birinchi, ikkinchi, agar zakazlarimiz ko'p bo'lsa, 3 ta smenada ham ishlashadi. Bitta-bitta aylanib chiqamiz, u yerda ham, bu yerda ham. Eng qizig'i sizdan ham so'rab qo'ysam bo'lmaydi, mana bu laylaylar qanaqadir знак Bu emasmi? laylaylarimiz Ha? adashmasam bir 10 yildan oshuv bo'ldi bu yerda in qurganiga. Boshida bitta edi, keyin ikkita, uchta, и ichkari hududimizda ham bor. Hozir kirsangiz ko'rasiz. Bu qamoqxonaga o'zi necha yil? Qamoqxonamiz 37-yil tashkil topgan. Yo'q, e. Oldin bu мужской koloniya bo'lgan, keyin 2009 bu yoqqa biza ko'chib kelganmiz. Женский koloniya. Ilgari biza shaharda bo'lganmiz, Uzbumda eshitgan bo'lsangiz, 7-koloniya. 2009 O'sha shu yerga ko'chdi. Ayollar Ha, bu bu yoqqa Uzbumdagi koloniya bu yerga ko'chgan. ko'chgan. Ayollar bizada смешанный. Bu Undan oldin ham bu zona bo'lgan. Oldin Deyarli мужской bir koloniya asrdan bo'lgan. beri shu joyda zona. Xuddi shunday. 37-38 yil tashkil topgan. Laylaylar shu ayollar kelishi bilan keldi do'st. 10 yildan oshdi lekin. Shu har doim so'ragim kelgan, mana bu zanjirlardan tok o'tganmi yo'qmi? Yo'q, tok o'tmaydi. Tok yo'q, bu har bitta anaqamizda qo'yilgan, darvozalarimizda, har bitta devorlarida xavfsizlik. Shunchalik mana xavfsizlik bor, u kimlar o'zi qochishga harakat qilganmi? Yo'q, Qamoqxonada? qochish yo'q. Ayol kishilarni Yo'q, zonasida unaqa bo'lmagan. holat bo'lmagan, yo'q. Hani kinolardagi yer qazib, Ha, yo'q, yo'q, unaqa kelishib, holat planlar bo'lmagan. qilib, Yo'q, yo'q, unaqa holatlar bo'lmagan. Побег из тюрьмы degan serial ko'rganmiz. Ko'rganmi? Bizada unaqa holatlar bo'lmagan. Bu yoqqa Ha, o'tga kiramiz. boramizmi? Ha. Ha, bo'ldi. Yashash sahna, жилая zona. Yashash sahni bizada bu birinchi KPP hisoblanadi. Assalomu alaykum. Bu yerda har bitta kelgan shaxsimiz uyali aloqa vositalari bo'lsa hammasi topshiriladi, tintuvdan o'tiriladi, xodimlar tekshiriladi, keyin ichki hududga kiriladi. И fuqarolar ham xuddi shunaqa uchrashuvga kelganda xuddi shu hududdan kiradi. Har bitta fuqaroni mana bu yoqqa ayollarni alohida tekshiradigan xonamiz to'liq tintuvdan o'tiladi. И olib kelgan u mahsulotlarni mana skaner orqali ko'rib tekshirib, har Ya'ni bittasi- qarindoshlik kelganda ko'rishga shu yerdan kirishadi. Har bitta shaxs shu yerdan kiradi. Bo'ldi, narsalarni topshirib o'tib olamizmi? Yo'q, kimdan yechish kerak ekan. То есть aeroportda tekshiriladi, deyarli. Hey, oyoq kiyim o'rtasida temir bor ekan. Плоскостопия sini, Ha. temir bo'ladi-yu. Shu hozir oyoq kiyimingizni rentgen skaner apparatidan o'tkazdik. Bu bundan maqsad, buni ichida hozir maxsus joylangan, ichida lezviya tiqilgan. Ha, shu oyoq kiyimi ichida. O'shaning uchun Shuni oyoq kiyimini ichida, ha, tekshirasizlar. Tekshiramiz. Misol uchun, mana bu yerda mana giyohvand moddalar bekitilgan, to'g'rimi? Inson tomonidan olib kirilishi mumkin bo'lgan, hiyla bilan olib kirilishi mumkin bo'lgan narsalar bor bu yerda. Misol, shampunni ichiga narsa tiqib olib kirish mumkin, telefondir, boshqadir. Buni ichida giyohvand modda mulyaj sifatida bizda shu narsalar yasab Pul, qo'yilgan. pul nima mumkin emas? Pul ichkariga umuman qimmatbaho buyumlar, taqinchoqlar, bunaqa Tilla, narsalar pul yo'q. mumkin emas o'zingiz bilan olib kirish, ha? Mumkin Bo'ldi. emas. Bizada uzoq muddatli uchrashuv beriladi-ku. Uchrashuvga o'zi bilan oziq-ovqat mahsulot 2 kun yashash uchun shu yerda o'zi bilan oziq-ovqat mahsulotlari olib keladi. Hozirgi vaqtda xuddi shu oziq-ovqat mahsulotlarini ichkariga olib kirish mumkin emas. Mana ko'ryapsiz, kun issiq, bu yerda bilib bo'lmaydi, har xil holat bo'lishi mumkin. Sanitariya to'g'ri kelmaydi yo bir tez achuvchi, aynuvchi mahsulotlar hisoblanadi. Lekin qishda misol uchun Qishda kolbasa, mumkin. sosiskalarni, Hammasi tarvuz mumkin. qovunlarni olib kelsa bo'ladi. Mumkin. Sababi tez yon bo'lib qolmaydi. Birinchi Eng muhimi, kundan- oziq-ovqatlar 2 kunga mo'ljallangan bo'lib olib kelsa bo'ladimi? Bir haftalik, bir oylik olib kelib bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, unaqa bo'lmaydi. Bizada hozir ichkarida uchrashuvxonani ko'rsataman. Bu yerda asosan ko'pchilik yarim tayyor mahsulotlar olib keladi. И bu yerda hamma sharoitlar bor. Ular o'zi shu yerda pishirib, o'zi shu yerda yeb, ichib, и shu bilan qolgan nimasi qolsa yana o'zi bilan olib chiqib ketadi. Bu yerda siz hozir shaxsiy tasdiqlovchi hujjatni taqdim etasiz. Bir martalik ruxsatnoma sizga yozilgan. Buni taqdim etasiz. И telefon apparatlaringiz bo'lsa hammasini taqdim etasiz. Bu yerda sizni shaxsingizni o'sha shaxsmi, yo'qmi sizni tekshirib, siz bilan savol javob qilib, keyin ichkariga kirishga ruxsat berishadi. Ya'ni kimdir yaqin bu yerda bo'lsa, shu protsessdan o'tib, shu yerda ID kartasi bilan telefonni ham tashib ketadi, olib kirib bo'lmaydi. O'zi telefonni iloji boricha fuqarolarga kirsa, uchrashuvga kelganlarga hammasiga ko'chaga tashlab kelinglar deyiladi. Bu yerda endi bir xil xodimlar bo'lishi mumkin, biron bir tashkilotlardan kelgan xodimlar bo'lsa, bu yerga qoldirishadi. Mana. Boshqa taqiqlangan narsalaringiz yo'q? Yo'q. Bu telefon, Yo'q. turli buyumlar, Yo'q. A2. И chiqib ketayotganingizda o'sha A2 deysiz, siz o'sha qo'ygan yacheykangizdan sizga Bu tegishli ячейка bo'lgan- nomi A2 Ha. bo'ldi. Topshirgan narsalaringizni sizga qaytib berishadi chiqqaningizda. Bu yerda mana KPPdan kirganingizda o'sha sizni to'liq tekshiruvdan o'tkazishdi, shaxsingizni tasdiqlashdi. Birinchi, endi mana oxirgi eshigimiz, 4-eshik. Bu yerdan kirganingizdan keyin bizani o'sha yashash sahnimiz boshlanadi. Ya'ni zona deyarli mana bu yerdan Ha, boshlanadi. mana shu eshikdan boshlanadi. Bu eshikni yana bunisini ochganda keyingilarini ochib tursa, keyingisi bu ochilganda ulari ishlamaydi. Hammasi birin-ketin paytapni ishlaydi. Bittada hamma eshik ochilmaydi. Hurmatli polkovnik, koloniya sahna bo'yicha mas'ul podpolkovnik Abdullayev. Barcha tadbirlar kun tartibi bo'yicha olib borilmoqda. Sog' salomat. Harbiy naryotasini serjant Yusupov. Erkin. Assalomu Boya alaykum. aytganimizdek, bu navbatchi yordamchi smena boshlig'i hisoblanadi. Bular qurol qo'shinlari nazoratchi qizlarimizni boshlig'i hisoblanadi. Xizmatni bular koloniyada olib borayotgan butun ichki xizmatni, mana ruscha aytganda ДПНК deyilardi ilgari, hozir ular nomi o'zgargan. Hozir bular o'sha koloniyani ichki hududda nazoratini tashkil qiladi. Nima qilamiz? Kirib aylanib chiqamiz. Qo'lingizda nechta odam bu yerda ishlaydi? Shu qamoqni boshlig'i sizda. 100 ga yaqin shaxsiy tarkibimiz bor. Harbiy xizmatchi qizlarimiz, nazoratchi qizlarimiz bu yerda xizmat olib boradi. Bular ham суточный xizmatga tushadi. И xodimlarimiz ham ichkari hududga sutkalik xizmatda asosan biz xizmatni tashkil etamiz. И nazoratchi qizlarimiz 15 tadan 20 tagacha tushadi. A shaxsiy tarkib o'zi ham 15 tadan 20 tagacha ichkarida shaxsiy tarkib. Bizada mana bu uchrashuv xonamiz. Jazo muddatini o'tayotgan shaxslarga umumiy tartib rejim berganlarga biza bir yilda har 2 oyda bularda uzoq muddatli uchrashuv bor. Qattiq tartiblilarniki 2,5 oyda to'g'ri keladi, umumiylarniki 2 oyda bir. Mahkumani yaqin qarindoshlari, aka, uka, opa, singillari bir kundan 3 kungacha bo'lgan muddatda Yotib qolsa uchrashuvga bo'ladi. kelishadi. Yotib shu yerda uydagilar bilan ko'rishib 2 kun свидание qilib ketishadi. U faqat ayol kishilarda shunaqami? Yo'q, hamma koloniyada u jinoyat kodeksi bo'yicha belgilangan. Man просто so'ramoqchi bo'lgandim, sizdan endi baribir ayol kishisiz, bu yerda faqat ayol kishilar ishlaydi deb o'yladim, erkak kishilar ham ko'p ekan. Yo'q, erkak kishilar ham bor. Boshqarish bor, bor. qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. То есть ishda qattiqmisiz? Har xil holat bo'lishi mumkinda. Ne? Yumshoqlik ham qilib turish kerak, qattiqlik ham qilib turish kerak. Bu mana bizada uzoq muddatli uchrashuv xonamiz. Bugungi kunda hozir 23 ta oila kirgan uchrashuvga. Bularni o'sha O'cholari yaqin bor. qarindoshlari, bu o'sha bizani yozgi oshxona, boya aytganimdek sizga bu yarim tayyor mahsulotlar olib keladi. Bular bu yerda bemalol o'zlari foydalanib, pishirib, 2 kun shu yerda yashashadi. И ichkarida зимний oshxonamiz ham bor. Bu tarafda mana bizada 10 ta o'rinli uchrashuv xonamiz, bu yerda 12 ta o'rinli uchrashuv xonamiz bor. Jami 22 o'rinli uchrashuv xonamiz mavjud. 22 ta oila Oila bemalol xohlab kirsa yashab, mana bo'ladi. o'cholari ham Bitta bor, hojatxonasi ham bor, dush push, Dush, ha, ichida холодильниклari. hammasi. Shu yerda shu keyingi savolim kelib chiqyapti. Bu yerda ayol kishilar-yu, ko'plarini farzandlari bor. Ko'rishga shu yerdami imkoniyat faqat? Uzoq muddatli uchrashuvdan foydalanadi. И bizada qisqa muddatli uchrashuvimiz ham bor. Hozir uni keyingi etapda ko'rsataman. U ham 2 oyda bir qisqa muddatli uchrashuv, 2 soatgacha bo'lgan muddatda oyna orqali, telefon orqali bir-biri bilan Ha, gaplashishadi. telefon orqali ham mumkin. Tartiblarni turi ko'p ekan. Shunday. Tushuntirib bersangiz qisqa, kim necha marta yiliga ko'risha oladi? Jazoni ijro etish muassasalarimizda tartib, hali aytib o'tganimizdek, rejim turiga ko'ra farqlanadi. Umumiy tartibli, qattiq tartibli, maxsus tartibli. Bu ayollar koloniyasida barcha rejimdagi mahkumlar saqlanadi. Ya'ni bu yerdagi rejimda voyaga yetmaganlar ham bor. Umumiy tartibli, qattiq tartibli, maxsus tartibli jazo muddatini o'tashi kerak bo'lgan barcha toifadagi ayol mahkumlarimiz bor. Endi umumiy tartibli koloniyada jazo muddati o'tashi belgilangan ayol mahkumalar uchun bir yilda 6 marta uzoq muddatli uchrashuvdan foydalanishi mumkin. Xuddi shunday qattiq tartibli koloniya bo'ladigan bo'lsa, ular bir yilda 4 marotaba uchrashishi mumkin bo'ladi o'zini yaqin qarindoshlari bilan. Agar maxsus tartibli beriladigan bo'lsa, bir yilda 4 marotaba o'zini yaqin qarindoshlari bilan o'sha uzoq muddatli uchrashuvni amalga oshirishlari mumkin. Dilruziba, bitta sharoitlarni ko'rib yuboramizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bu bolalar Bu xonasi. yerda o'sha kelgan yaqin qarindoshlarimiz bilan bu yerda mana телевизионка deymizmi? Aha. Bu yerda o'sha televizor katta, bu yerda agar qarindoshlar o'sha bolalari bilan kelsa, bu yerda bolalar xonasi, bolalar o'sha o'zi o'ynab, Katta xona, значит. katta xona, bu yerda телевизионка si. И boya mana bu ichkari tashqi hududda летний oshxona dedim, bu yerda mana зимний oshxonasi. Hozir asosan bular endi yoz bo'lgani uchun ko'pchilik mana Ko'chada hozir yozda qilishyapti. pishirig'ini qilyapti, а так qishda hamma olib kelgan produktlarni mana shu yerda кухня da, umumiy кухня. Sharoitlar yomon emas. Men boshqacha o'zimga tasavvur etardim. Dilafruzaba, qarang, bu yerda mana kirdik спальня ga, oilali odamlar yotibdi, onasi bilan, bolalari bilan. Kimdirlar nikoh o'tgan erlari bor, ular qayerda? Bu yoqda, bu tarafda ham 10 ta uchrashuv xonamiz bor. Bu yerda o'sha ikkita xonadan iborat, ichida dush, tualet hammasi xonalarning Imkoniyati ichida. bor, a, двухспальный Imkoniyati bor. Kravatlar ham bor. Kravat hammasi bor. Endi hozir u yerda hammasida odam bor, endi kirish Ya, sal kirib noqulay o'tirmaymiz, hozir. to'g'ri, to'g'ri. O'shaning uchun. Ketdi. Bu yerda hozir mana biza kirdik, uzoq muddatli uchrashuv xonamiz. И bu yoqda boya aytganimizdek, bularda o'sha bir yilda 2 marta qisqa muddatli uchrashuv dedim. Telefon orqali so'zlashuv xonamiz bor. Qisqa muddatli uchrashuv qanchalik uzoq davom etadi? 2 soatgacha bo'lgan vaqtda bular telefon orqali mana bu yoqda, yo tarafdan eshikdan mahkuma kiradi, bu yoq tarafdan qarindoshlari kiradi. Ular mana telefon orqali bir-biri bilan 2 soatgacha bo'lgan muddatda telefon orqali gaplashishi mumkin. Bu mana kinodek ekanda, haqiqatan ham. 10 ta kabinkamiz bor. Bitta kirganda 10 ta mahkuma kiradi. Mana biz ham bu umumiy yashash sahni hisoblanadi. Bu yerda bizada 4 ta sektor, mana 4-sektor, 3-sektor, 2-sektor, и yoqda 1-sektor. Qandoq bo'lingan? Har bitta sektorda mana o'zini alohida darvozalari bor. Bularni kiradigan darvozalari. Har bitta sektorda 4 tadan otryad bor. Har bitta otryadda 100 ta, 120 ta mahkuma saqlanadi. Bular jinoyatiga qarab ajralgan bu bo'limlarga? Jinoyatiga biza umumiy tartibli alohida otryad, qattiq tartibli alohida otryad, и bizada anu pensiya yoshida, invalid, и bizada anu беременный ayollarimiz, homilador ayollarimiz bor. Ularga ham hammasi alohida otryad bo'ladi. Ya'ni qariyaligi va ikki xatligi, Invalidlarga shu alohida otryad. Invalidlarga e'tibor boshqacha. Ha, ularni Yengilroq o'zini desa ham bo'ladi. Yo'q, yengilroq emas, u просто otryadi ularni farq qiladi. Qattiq tartiblilarniki alohida otryad, umumiylarniki alohida otryad. И birinchi marta kelganlarniki o'sha alohida, bir necha marta kelganlarniki ham alohida. Hozir biz uzoq muddatli uchrashuvga kirdik, qisqa muddatli uchrashuv, и bularni har oyda berilishi mumkin bo'lgan 10 minutlik yaqin qarindoshlariga telefon orqali so'zlashuvi bor. Biza birinchi marta mahkuma bizaga kelganda, ko'nikma bo'limida saqlanayotganda, o'sha kelganda biza uydagilarga telefon qildiramiz, что koloniyaga yetib kelganligi to'g'risida. Chunki u izolyatorda bo'ladi, hukm qonuniy kuchga kirgandan keyin jazo ijrochi koloniyasiga keladi. Har oy mumkin bo'lgan bularni 10 minutlik telefon so'zlashuvi bor. Mana bu yerda kabinkalari. Bu yerda xodim mana o'tirib nomerini terib berishadi arizasiga asosan yaqin qarindoshlariga, и mahkuma bu yerdan turib telefon orqali 10 minut yaqin qarindoshlari bilan aloqa qiladi. Nima haqida gaplashayotganini xodim eshitadimi? Yo'q, eshitmaydi. Shart emas, a? Yo'q. Yo telefondan o'zida прослушка bo'ladimi? Yo'q, hech qayerda прослушка yo'q. Gaplashaveradi u erkin. Xohlagan narsasida gaplashaveradi. Gaplashaveradi. Aytayotganingizdek, birinchi marta shu qamoqga tushgan odam birinchi kun tushganda yaqinlariga telefon qilib olishga imkoniyati bor. Mana shu yerga o'tirib. Man keldim, koloniyaga keldim deb xabar berishi mumkin. И buyog'i har oy mumkin bo'lgan по положенности gaplashib ketaveradi. Dilafruz opa, biza ayollar qamoqxonasida biza. Bu sartaroshxonami shunda? Salonmi? Sartaroshxona, salon, ha. Kirib bitta обзор qilib yuboramiz. Bu yerda ayollarimiz mana o'ziga go'zallik berib, aro berib, mana парикмахер qizimiz bor. Ular Assalomu alaykum. o'zini bo'sh bo'lgan vaqtida kelib sochini kestirishi mumkin, atropa sepishi mumkin, mumkin bo'lgan narsalar bo'yicha. Qoyil. Siz sartaroshsiz a bu Ha, yerda? man sartarosh bo'lib ishlayman. Ismingiz nima? Mahkuma Davydova Lyudmila Rahimovna O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi bilan 11 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum etilganman. Qarzdorligim yo'q. Umumiy tartibda. 11 yil 6 oyga, bu nima modda? 273. 273, narkotik. Giyohvand modda. Giyohvandlik moddasini sotish, распространять qilish, Saqlash. 11 yil saqla, 11 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum etish jazosi berilgan. Yoshingiz nechida? 28. 28. A. Xullas, shu yerda hobbingiz, Ha. o'zingiz xohlab Albatta. sartaroshlik qilasiz. Pulgami endi bu yerda pul Yo'q, ishlasa yo'q, yo'q. bo'ladimi? Yo'q, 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 pul pulga emas. pulga emas. Muassasa Hammasi davlat hisobidan. Ha, muassasa tomonidan hamma narsamiz mana davlat hisobidan beriladi. Fenlarimiz, dazmollarimiz, keyin Ha, taroqlarimiz. davlat yopib beradi buni hammasini. Ha. O'zini Gap hisobidan. yo'q, gap yo'q. Qizlar qanaqadir bayram, tug'ilgan kuni bo'lganda keladimi yo'q? Qanaqa yoziladi endi? Xohlovchilar ko'pdir, 1,5 mingta ayol kishi bu yerda o'tirar Albatta ekan. ko'p, ha, xohlovchilar juda ko'p. ДПНК miz orqali mana ruxsat olinadi, keyingina qizlar chiqishadi. Navbatma-navbat. Misol uchun, ДПНК ni xabari bor, kimni chiqardilar, nima, qaysi payt kim chiqqan, kimni sochini kesyapman, nima qilyapman, o'shanga qarab keyingi odamni chiqaraveradilar. Kuniga nechta odam qilishingiz mumkin sochini? Kuniga где-то sakkiztacha, to'qqiztacha odamni sochini bemalol qilaman. Bundan ko'p emas, chunki endi bizani ham tartibimiz borda, rejimimiz bor, o'shanga qarab biz ham ish qilamiz. Qancha qolgan shu ozodlikka chiqishingizga vaqt? Ho'p, zona qismim 2029-yil tugaydi. Keyin koloniya вольного поселения 2031-yil tugaydi. Общий 2031-yil tugaydi. Ha. Uyga chiqish muddati. Mana Xudo bular xohlasa. o'ta og'ir jinoyat sodir qilganlarda birdan ikki qismini o'taganda manzil koloniyaga chiqish muddati to'g'ri keladi. Ikkidan uch qismi manzil koloniyaga chiqqandan keyin yoqdan o'sha ikkidan uch qismini yana o'tab bo'lgandan keyin axloq tuzatish ishiga, ya'ni uyga chiqish muddati to'g'ri keladi. Borgan sari yengillashib boraveradi oddiy. To'g'ri. Insonparvarlik dalolatnomasi deyiladi. Bu jazo muddatini mana o'ta og'ir jinoyat sodir qilganlarnikini yarim срок ini o'tirsa, manzil koloniyaga chiqishadi. Bu birinchi martami ayollar zonasiga tushishingiz? Ha, birinchi marta. Koloniyaga kelishim birinchi marta. Ozodlikka chiqish kelyaptimi? Albatta. Nima ish Juda. qilasiz endi? O'ylab qo'ydingizmi, plan qilib qo'ydingizmi bu? Qamalgan paytimda talaba edim, Milliy universitetini geologiya fakultetini talabasi edim. 3-kursga o'tishim kerak edi. To'g'ri, jinoyat qilib qo'ydim, mana qamaldim. Qilgan jinoyatimga mana jazoimni o'tab ketyapman. Yo'q, men aytayotganim, sinib qolmadingizmi ruhiy? Дальше chiqib, Lekin- ishlash. Yo'q, sinib qolmadim. Наоборот, chiqib yana ham ko'proq narsaga erishgim kelyapti. Hozir shu yerda желание bor qilishga, qilgim kelyapti, judayam nimadir kelyapti xuddi ichimdan, lekin imkoniyat yo'q, chunki man bunaqa joydaman hozir. И, конечно же, chiqqanimdan keyin farzandim bor. O'g'ilmi, qizmi? O'g'il. O'g'il bor, a? Ha, farzandim uchun hayotimni yaxshilashga harakat qilaman и bolamni boshqa bunchalik uzoq muddatga tashlab qo'ymayman. Mayli. Sog' bo'ling, Ludmila. Rahmat. Omad tilab qolaman, rahmat. Salomat bo'linglar. Charchamang. Hop. Dilafruz, bu shokman. Салон красоты bor ekan. Bu столовый mi? Столовый. Yana nima bor? Ovqatlanadigan joy. Bu yerda kun tartibi bo'yicha har bitta otryadni o'zini chiqadigan muddati bor ovqatlanishga. Обед imiz mana Oq o'n soat, ikki a? yarimda boshlansa, 1:30gacha обед. И kechki ужин imiz 6dan 8gacha ужин. Har bitta kirganda turkum turkum alohida kiradi. Mana bu yoqdan kiradi. 300 ta, 350 tagacha bitta vaqtda o'tiradi, ovqatlanadi и naryoq eshikdan yana ketadi. Chiqib ketishadi. Xo'p, tushunishim bo'yicha shu yerdagi qizlar ishlaydimi? Bu yerda, Кухня da? Кухня da o'zimizni jazo muddatini o'tayotgan ayollarimiz, повар imiz ham, non tarqatuvchi, kesuvchi, ovqat qiluvchi, hammasi o'zimizni mahkumalar. Assalomu alaykum, Bo'ladi, qizlar. bo'ladi. Bu yerda mana bu yoqdan Ovqat beriladi. Ovqat berishadi. Bu yerda o'zini beradigan mana tarqatuvchi qizlarimiz bor. Кастрюлька da ovqatni mana har bitta stolga qo'yiladi. Bitta stolda 10 kishidan o'tiradi. Bu yoqqa qo'yiladi. И hammasi o'zini idishlari bilan keladi. Bitta non, A, с собой idishini olib oladi. Ha, o'zi bilan olib kelishadi. Shu yerda ovqatlanib, yana o'zi bilan idishlarini olib ketadi. Endi bu yerda собой idish degani, bu yerda endi har xil kasallik bo'lishi mumkin-ku, birinikini biriga ishlatib bo'lmaydi. Idishi ham, bularni кружка si ham, и qoshiqlari ham hammasi o'zi bilan. Ovqatni ko'rsak bo'ladimi? Bugun nechida ovqat berishadi? Unda ko'raylik. Endi hozir обед berib bo'lishgan, bugun обед da yeyilgan ovqatimiz. Dietalar bor ekanmi? Umumiy bor ekan. Dietadagi Dietadagi o'sha kasallar, gemoglobini tushib ketgan, og'ir kasallarga, ularga dietetik ovqatlarimiz alohida beriladi. То есть bu belgilanadi. Bu Ha, belgilanadi. Bizada o'sha санчасть orqali o'sha yoziladi диета питания. Bu yerda mana non tarqatadigan joyimiz, mana свежий, kunlik свежий, Хлеб mi свежий именно? Non keladi. Har Shu yerdan bittasiga- tarqatiladi. Shu yerdan tarqatiladi. Bitta odamga qancha non? Bitta odamga mana bo'lim o'zi qo'yilgan, Ha, bu bo'lingan. bitta odamda, ya? Bitta odamni 200 grammdan. 200 gramm bir kunga. 3 mahal. Bir kunda 600 gramm. Bu mana bizani tibbiyot bo'limi. Bu yerga kelib mana bu yerda bular o'tirib очередь ini kutadi и bu yerda vrachlar Assalomu alaykum. Назначение qilgan protseduralarni mana bu yoqqa kelib mana anketalarni olishadi Salom. Bular. И shifokorga kirishadi. Shifokordan kirgandan keyin bu yerda mana stomatolog Stomatolog keladi. ham bor, a? Bularni ham bemalol tishini og'risa davolaydi, oladi. Bu yerda mana muolaja xonamizda bular bu yerda hamma ukol dorilarni, protseduralarni Процедурный. Mana shu yerda olishadi. Dorilar ta'minotlari hammasi davlat tomonidan ta'minlangan. Assalomu alaykum. Yotoqxonaga keldik. Mana to'rtinchi sektor deydi. Bu yerda uchta otryad bor. Hozir mana sizni bitta turkumga kirgizdim. Mana bular keladi. Bu yerda bularni oyoq kiyimlari, ishdan kelsa o'sha ish kiyimlarini, hozir biza asosan 90% mahkumalarimiz ishda. Тапочка lar Bu yerga qo'yadi. turibdi. O'sha банный тапочка lari, xalatlari, kunlik kiyadigan kiyimlarini bu yerga qo'yishadi. Bularni mana kunlik легкий завтрак choyxonasi. Bu yerda bular o'ziga o'sha kerak paytda o'sha o'zini Кухня shaxsiy bor, xullas, choy ichib кухня si olsa bor. bo'ladi. Ha. Mana bularni yotoqxonasi. Assalomu alaykum. Yotoqxonasi, har bitta otryadda 120 o'rinli yotoqxona mavjud. Bular shu yerda mana yotishadi. Bitta ko'rsak bo'ladimi Axborot, axborot? Да. Axborotlar soati. Bu mana живой, реальный, shu yerda odamlar yashaydi, qoladi, yillab shu yerda vaqt o'tkazishadi. Xuddi shunday. Ha, mana har bitta o'rindiqda familiya, ism bor ekan. Har birini o'zini o'rni belgilangan. Данный lari yozilgan. Har bittasi o'zini otryad anaqasiga kelib yotishadi. Ko'p qog'oz anular ko'ryapman, kitoblar o'qishadimi bu yerda? Ha, bu yerda bibliotekamiz bor. Kitoblardan foydalanadi, olib keladi, o'qishadi. Uyga xat yozishmalar cheklanmagan. U yerda nima? U yerda каптерка deydi bizada. Bularni o'sha shaxsiy buyumlari, o'zlariga tegishli bo'lgan sumka, shaxsiy buyumlari mana shu joyda saqlanadi. Bu yerda ham mana kirganingizda har birini o'zini mana Narsalari bor. бирка si bo'yicha o'zini yashigi, o'zini buyumlari har biri. Передача ham shu yerda saqlanadimi? Ha, olib kelgan Ovqat har bo'lgan shaxs, bo'lsa ha, ikki kunlik. ha, ovqat. Ha, mana Холодильник lar. напитка lari ham bor, ha? Ha, mana har birini o'zini бирка si yopishtirilgan joyi bor. Tushunarli. Bitta sektorda bu yerda hozir mana uchta otryad, boya bitta otryadni ko'rsatdim. Ikkinchi Bu ham sektorni ko'rsatamiz, a? Bu ham xuddi shu sektorda, bu keyingi otryad. Yana раздевалка, Bu yerda ham shu xuddi oyoq shunaqa kiyimlarni mana qoldirishga тапочка lar. раздевалка, ularni o'zlarini банный kuni bor. Qishda Kun bo'lsa tartibi kurtka bo'yicha qoldiriladi. Kurtkalari, и bu yerda mana hozir mana choyxonasi bularni легкий o'zi tamanda qilib oladigan. Rahbariyatga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu 13. Ha? 13 turkum. Bu 13 turkumda bizada asosan yoshlar 18 yoshdan 30 yoshgacha ikkita sektorimizda ham alohida otryad Yosh qilganmiz. bo'yicha sektorlarni bo'lasiz. Yoshlar otryadi bu. 18 yoshdan 30 yoshgacha jinoyat sodir qilgan yoshlarimiz bu. Xuddi shunday mana 4-sektorda bitta yoshlar otryadimiz bor, 3-sektorda yana bitta yoshlar otryadimiz bor. Televizor ham bor ekan, a? Televizor bularni o'sha hozir ma'rifat soati, bular mana televizor ko'rib, ma'rifat soatini shu yerda foydalanishadi. Shunaqa savol, бытовой konfliktlar bo'lib turadimi? O'zaro urushlar, gap Bo'lib talashish. turadi, bo'lib turadi. Ha? Kelishmovchiliklar. Qattiq ham bo'lib turadimi? Har xil bo'lishi mumkin bo'lsa, sodir qilgan tartibbuzarligi bo'yicha jazo turi bor. То есть izolyator. Izolyator bor, ha. Hayfs ham bor, uchrashuvdan mahrum qilish jazosi bor, telefon so'zlashuvdan mahrum qilish jazosi Eng og'ir bor. статья qanaqa bu yerda hozir bu yerda o'sha? Bu yerda hammasi bor. Yoshlar bo'lgan 273 ham bor, narkotik ham bor, 97 odam joniga qasd qilish, o'g'irlik, hammasi ham bor. Aziz aka, bu nima xona? Jahongir aka, har bitta muassasamizda mahkumlarning psixologik holatini yaxshilaydigan xonalar tashkil qilganmiz. Endi adabiy tilda aytadigan bo'lsak, ruhiy yengillashtirish xonalari. Yani har bitta mahkum muassasaga kirib kelgan paytda, bilasiz, jazoni zonaga kirib keldim man degan tushuncha bilan ularda bir qanaqadir stress, qo'rquv bilan paydo bo'ladi. Buni biza muassasa jazo o'tayotgan davri bilan birga uni ruhiy holatini barqaror qilish, stresslarni yengishiga ko'maklashish uchun har Aylanib bitta, chiqamiz ham. Ana unda muassasa tashkil qilganmiz. Bu ruhiy yengillashtirish xonamiz. Assalomu alaykum. Bizani muassasani psixologi Nodira Begim. Bu yerda Nodira Begimning vazifasi muassasaga kirib kelgan mahkumlarni psixologik holatini, ulardagi ruhiyatdagi zo'riqishlar bor yoki yo'qligini и jazoni o'tash davrida ruhiy holatini, xarakterini aniqlab, ularni psixologik holatini yaxshilashda vazifasini bizani psixologimiz amalga oshiradi. Bu xonamiz o'sha mahkumlarning psixologik testini aniqlash xonamiz. Здрасте. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizada jazoni ijro etish tizimida e-mahkum platformasi bor. Ya'ni jazoni ijro etish faoliyati bilan bog'liq barcha jarayonlarni hozir raqamlashtirishda amalga oshiryapmiz. Mana misol uchun psixolog hamma bilan vaqti yetmasa ham bu yerga kelib, sistemadan shu test topshirib, Shunday. Odamda qanaqa ruhiy holatini bilsa bo'ladi. Shunday. Agar ruxsat bersangiz, hozir sizni ham rasmga tushiramizda, sizdagi xarakterda holatni birlamchi jarayonda aniqlash imkoniyatimiz bor. Kameraga qarab turasiz. To'g'ri. Aha, o'sha. Tushdi. Tushdimi? Ha. Qanaqadir siz hozir jahldasiz. Salbiy xulq atvor toifasiga mansub shaxs. Hozir buni charchaganligingizni hisobigami? Asosiy emotsiyalar O'zi g'azab va shunaqami? norozilik. Asosiy emotsiyalar g'azab va norozilik. Nimadandir Atrofdagi norozisiz odamlardan. Hozir. Xullas, jinniroqman, a? Ha, bu yerda hamma jihatlarni Bu anavi emas, yomon odam deganimiz, просто tez qo'zg'aluvchan, harakatchan bo'lsangiz ham shunaqa chiqadi. Bu jarayonda Ey, mana aldamayapti bu. asosiy emotsiyasi, asab tizimi, xulq atvori, hamma jihatlarni bu sekin-sekin takomillashtirib Eng borilayotgan qiziq tizim. Punkti qaysi bu yerda? Uch list chiqadi, mana siz haqida. Yo, eng qizig'i qaysi, o'qib Buni beraman. xulosamiz. Xulosa, norozilik, salbiy fikrlar bildiradi. Faqat bir narsaga yopishib oladi va ishga chuqur yondashib bajarishga ko'rishadi. Ularga fikrlar kor qilmaydi. O'zini aytganini qiladi. Hukmronlik va boshqaruvga intiladi. Mehnatsevar, konservator, ya'ni eskilik tarafdori, yangiliklarga qiyinchilik bilan moslashadi, mukammallikka intiladi, ishlarni reja asosida va bozma-boz amalga oshiradi, atrofidagi doim kuzatib, ularni sinab ko'radi. Hamma narsani vaqtingizni ham dunyodan olish odatlangan. Ularga xotirjam ravishda yo'q deb javob berish samara beradi. Qoyil, bitta rasmdan shunchalik aniqlab bera oladimi? O'chir, hatto qaysi kasbga- Chiqarilayotgan ma'lumotlar to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Прачка deydi mana o'zimizni Ha, kiyim yuvish, tilimizda. Kiyim yuvish xonasi. Mana bu зимний сушилка, naryoqda летний сушилка. Ular bu yerda mana kiyimlarni yuvadi. Bu yerda o'zini дежурный si bo'ladi. И bizada mana onlayn do'kon bor. Kelganda mahkumaga yuz, Face ID bilan aniqlab, har biriga alohida raqam beriladi. Dokument kerak emas, xullas. Bo'ldi. Keling, o'zingiz chiqib ko'rsating. Pulchi, pul. O'zini hisob raqami O'zini bo'ladi. счёт iga yoziladi. Ha, hozir Yaqinlari ko'radi. to'ldiradi. Uydagilar tomonidan tashlanadi и bular ishlaydi-ku, ishlagan oyligidan o'zlari magazindan foydalanadi. Ya'ni bu yerda pul ishlab ham topsa bo'ladi. Ishlaydi bular, ishlab oylik olishadi. Oylik olsa bo'ladi. Oylik, ha, ishlab. O'sha oylik. oyligi Hozir magazinga ishlab chiqarish, ishlasa bo'ladi. Magazinga ishlatadi и uydagilari tomonidan bunga hisobiga pul tashlashadi. Hammasi onlayn, a? Nima, onlayn magazin aniq emas? Do'kon emas. Yo'q, do'kon emas, biz hozir onlaynga o'tganmiz-ku, hozir hamma narsa onlayn. Mana do'konga kiradi. O'zimga. Hozir mana. 48 48 10 счёт raqami. Shu tezda qancha pulingiz bor? Qancha pulingiz bor? 220 ming pulim bor. O'zingizni pulingiz, a? Ishlab topganmisiz uni? Ha, oylik olaman. Ha? Oylik olaman, завхоз man. Shu 120 ta ayolga qarayman. Keyin bu yerda bu plyus plyus qilsa, bu savatga yig'iladi. Keyin заказ beradi и bizada 48 soat ichida tanlagan mahsulotni доставка qilinadi. Sigaret ham olsa bo'lar ekan. Bor, ha, tamaki mahsulotlari. Xullas, deyarli xohlagan narsa va mumkin narsa shu qamoqxonaga olib kirish bor, a? Mana. Kiyim, hamma narsa bor. Kiyim kechaklar ham bor, a, hatto. Narxlari ham xuddi ko'chada qanaqa narx bo'lsa, xuddi shunaqa. Uni доставка qilib xonasigacha olib kelib berishadimi? Bu yoqqa olib keladi, qo'lida oladi. Bular kvitansiyasini olib turishadi, mana bu yerdan chek chiqadi tanlagan tovarlar. O'zida saqlaydi, доставщик kelganda o'sha familiyasini aytadi, chekini beradi, nima заказ qilgan bo'lsa, o'sha chek orqali qabul qilib oladi. Sektorda o'zini mana sport maydonchasi bor. Ya'ni voleybol o'ynasa Ha, bo'ladi, voleybol, basketbol. Basketbol, bo'sh bo'lgan vaqtida shug'ullanadi. Vaqt beriladimi? Vaqt beriladi, o'zlariga bo'sh bo'lgan vaqtida shug'ullanishadi. И bu yerda bizani har bitta yashiklarimiz, bular xat yozishmalari bizada cheklanmagan. Inson huquqlarini himoya qilish vakiliga, Ombudsman, bu o'zlari kelib ochishadi, o'zlari olib ketadi. Bizada nazorat yo'q. prokuroriga ariza Prokuror, shikoyat maxsus uchun. Prokuratura, ular ham o'zlari kelib arizalarni olib ketadi. A bu xatlar uchun bu anaqa yaqinlarga? Uydagilariga, yaqinlariga yozadi, bu Ya'ni- yuqori turuvchi tashkilotlarga. Qarang, Dilafruza opa, kimdir bu yerda urib qiynashsa, inson huquqlarini himoya qilish vakiliga xat yuborishi mumkin. Yuborish mumkin. Uni kalit o'zida turadi. Har 10 kunda bir, haftada bir marta kelib, ochib, arizalarni olib ketadi. Jahongir aka, hurmatli prezidentimizni 6 mart kunida xotin qizlar bayrami munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda xotin qizlarimizga, ya'ni ayollar koloniya jazo muddati o'tayotgan mahkumlarga oliy ta'lim muassasalarida o'qish imkoniyatini yaratib bergandilar. Bugungi kunda jazoni ijro etish muassasalarida 2589 nafar ayollar jazo muddatini o'tamoqda. Jazoni o'tayotgan ayollarning 1239 nafari o'rta ma'lumot na kasbi bor, na hunari bor. Ularning 443 nafari oliy ta'lim muassasalarida o'qish istagini bildirgan. Bunday xotin-qizlar bilan manzilli ishlash bo'yicha Yangi hayot dasturini boshlaymiz. Mahkumlarga shu yerning o'zida imtihon topshirish, oliygohlarga kirish va masofaviy o'qish imkonini yaratib beramiz. Shuni boshlang'ich jarayonida biza mahkumalarimizni oliy ta'limga tayyorlash kursini tashkil qilganmiz. Ya'ni bu ikkinchi imkoniyat shu programmasi. Yangi hayot dasturi doirasida masofaviy, ya'ni oliy ta'limga tayyorlash bo'yicha kurs tashkil qilganmiz. Mexanizmlarni endi ishlab chiqyapmiz. Shu yerda bo'lib turib ham o'qishga kira oladi. Shunday. И ikkinchi hayotni boshlay oladi. Shunaqa. Og'ir aytganda. Bu Bosh prokuratura Assalomu alaykum. Akademiyasi bilan birgalikda, Bosh prokuratura akademiyasining yordami bilan biza oliy ta'limga Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oliy ta'limga tayyorlash kursini tashkil qilgan biza Bosh prokuratura akademiyasi tomonidan mutaxassislarimiz oliy ta'limga topshirish istagi bo'lgan mahkumalarimizga o'sha yo'nalishlar kesimida mana masofaviy shaklda guruhlarga. Bo'ldi, tushundim. Bu yerda dars ketyapti, tayyorgarlik ketyapti. Shunday. Institutga kirishganmi? Institutga kirishga. Haqqa, magistratura, bakalavriat? Yo'q, oliy ta'lim qaysi yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, oliy ta'limga topshirishadi, xudo xohlasa. Любой institutga kirsa bo'ladimi? Shunday. Да, oshiqaman. Qanday льгота lari bormi yo? Льгота si bor. Hurmatli prezidentimiz agar o'qishga kiradigan bo'lsa, ularga kontraktga kirgan taqdirda kontragi ssuda tariqasida foizsiz ssuda ajratiladi и oliy ta'limni tugatgandan keyingi jarayonda uni o'sha ishlagan anonsidan qarzi qaytarib olinadi. O'qish tugatish kerak, ishga joylashib Ya'ni qaytgandan keyin. O'qishga kirishni davlat to'lab berishi mumkin, lekin 5 yil ishlab shu davlat Shunday. xodimlaridek yopib berishi mumkin, to'g'rimi? Shunday, ha. Qo'shimcha ravishda mana ingliz tili to'garagimiz ham bor. My name is Ganjina. I'm 21 years old. I was born in 2005. I come from Tajikistan. I live in Tajikistan, Dushanbe. Kechirasiz, siz bilan Yeah, gaplashsam bo'ladimi? Можно с вами на камеру поговорить? Вы на узбекском понимаете? Ну, понимаю, да? Ну, можно ну, по-русски нормально. По-русски лучше, да? Да. Я правильно понял, вы родом из Таджикистана? Да. Да? А как вы оказались тут? На аэропорте такое случилось. Какая статья? 165. Там было еще 273, но сломали на апелляционную 273 и оставили только 165. Вымогательство, борьба, Tovlamachilik. Наркотик. Какой срок дали? 6 лет, 1 месяц. Сколько уже отсидели? Год, 6 месяцев. Год, 6 месяцев, да? Еще 4 года, да, примерно есть? Не, один к двум считали, но год 8 месяцев осталось срок зоны, год колонка осталась. А сколько вам лет? 21 стал. 21, да? Да. А это вы чем занимались, что так А получилось? на улице я работала тренер карате, 13 лет занималась спорт, работала тренер карате. Ну, там была, я в России была студентка, третий курс стюардесса была студентка. А мне пришло то, что пришло, чтобы границы пересекать. Я тоже там была мигранте, иностранка. Каждый год надо границы пересекать. Я там границы перескала. В аэропорте такой разбор случился. Родственники в Таджикистане? И у меня родственника нету. У меня родители расстались, у меня родственника нету. Папа единственный ребенок в семье. Папа, мама умер. Он сейчас в Китае. Нет, Он стал- папа, мама есть? Нет, мама бросила, когда мне было 5 месяцев, и она А. ушла. Мгм. Я вырастила бабушку, с бабушкой. А дети есть? Нет, я не замужем. Какие планы вот выйти? Есть желание? Желание, ну, Ну, конечно, видите, это... стимул не потеряли в жизни? Ну, да, уставшая, но я жалею очень. Я очень жалею. Не, я Ну, говорю, в я любом жду случае, шанса. когда выйдете, как-то вот есть планы какие-то? Да, видите, у меня был договор, там я хочу, чтобы обратно учиться своего урока, потому что я 3 года 6 месяцев училась, мне осталось только до диплом 8 месяцев. Я могу обратно восстановить своего урока, 8 месяцев буду учиться, после 8 месяцев получать диплом, потом начинаю работать, потому что у меня постоянная прописка, там дом, все в Москве, Россия была. А, все в Москве? Я жила в А у вас Москве. паспорт узбекский? У меня два паспорта есть, не узбекский, таджикский и турецкий. Два гражданства. Nima bo'lib есть. O'zbekistonda o'tiribdi bu yerda? Bu yerda jinoyat sodir А, bu yerda В bo'lgan. аэропорте, я же сказала, в аэропорте случилось такое. Aeroportda qanaqa ushlangan? Tushunmayapman shuni. Да, когда мы пришли в аэропорте, рядом со мной был мой парень, который денег мы дали на другой. В Москве у него была знаком, в Ташкенте живет. Короче, он была барига, наркота продает. Он сделал так, я была рядом его, и все. Ага. На ее падение, на ее дали. Да, Не, я не говорю, что вы виноваты, я имею в виду, как это произошло. Да, он просто 12 лет получил, как подельник, я была рядом. Там были То, что наркотики, на, да? На это, нет, наркотик не вышел от меня, от парень мой вышел. Ну, у него вышло, Да, я я имею в виду. меня доказало то, что от меня не вышел. Вы Но просто с ним то, были, что да? баригу спрашивает денег и наркота, если денег нету, дай наркоту. То, что он действительно был от нас должен, наша барига тоже сидит. Я понял, Просто ну на там их были наркотики, наркотики, да, как раз? Наркотики Да, вообще? было. Да. Просто в середине это два человека я была. То, что мне спрашивали сотрудники, то, что это случилось, действительно, ты видел, это правда, то, что дал денег на наркотики, или это на их бизнес ты была, я сказала, что я не видела, я ничего не знаю, мой парень не виноват. То, что я обманула, мне дали тоже срок. Потому Я что понял. я сказала ложь. Ну, планы есть потом. В Москву вернуться, Да, семью построить, учиться, да, работать, конечно. учиться, да? Да. Все, как вас зовут еще раз? Ганжина. Ганжина, да? Ганжина. Всё, удачи, Ганжин. Удачи вам желаю. Все, сил вам. Jahongir aka, bizlarni jazoni ijro etish muassasalarimizda mahkumlarni kasb hunarga o'rgatish tizimi yo'lga qo'yilgan. Muassasalarimizda 10 dan oshiq kasb hunar turlari bo'yicha Hozir mana ko'rdik, o'rgatiladi. Bakalavriatga tayyorlanishyapti. Endi yaqinda prezidentimizni 27-mart kunidagi o'zi yoshlarimiz, jazo muddatini o'tayotgan yoshlarni zamonaviy kasb hunarlarga o'rgatish bo'yicha qarorlari chiqdi. Shu doirasida ikkinchi imkoniyat loyihasi ishga tushdi. Bu bo'yicha Raqam texnologiya vazirligi, Unicorn Softga kattakon rahmat. Qashqadaryo, Navoiy, Toshkent viloyatlarida Ya, bu loyihani o'zi dahshat. Ha, loyihani o'zi Sababi dahshat. Statistika katta, odamlar retsidiv bo'lib qaytib kelishi Shunday. ham. Bu loyiha shu retsidivni kamaytirish uchun yo'naltirilgan, to'g'rimi? Odam shu Shunday. Qamoqxonaga tushgandan keyin ikkinchi hayotni boshlay olishi uchun. Bu nima ekan? Bizani ikkinchi imkoniyat Assalomu alaykum. bo'yicha mahkumalarimizni zamonaviy kasb hunarlarga o'rgatish bo'yicha sinfxonamiz. Bu xonada kompyuter Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Zamonaviy kasb hunarlar shu yerda o'rgatiladi. Bu yerda bizani Unicorn Softda mas'ul xodimlari ham shu yerda tashrif buyurgan. Assalomu alaykum. Unicorn Soft mas'uliyati cheklangan jamiyatda direktorini bosh maslahatchisi Muzaffar aka. O'qituvchimiz bu mahkumalarimizga, bu jarayon endi boshlandi. 1-iyundan boshlab bu mahkumlarimizga kompyuter savodxonligi yo'nalishi bo'yicha hamda ingliz tili, chet tillari bo'yicha fanlar o'tiladi. Ya'ni faqat institutga tayyorgarchilik emas, balki shu kasblarni ham shu yerda o'rganib Shunday. Yurishsa bo'ladi, to'g'rimi? Nima fanlarni o'tishadi bu yerda? Bu yerda zamonaviy kasb fanlari o'tiladi, asosan ingliz tili, tillar va dasturlash bo'yicha fanlar o'tiladi. Ne? Web То есть bu dasturlash. Programmist qizlar. Shunday. Nima modda bo'yicha o'tib tushgansiz? Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan. Narkotikmi? Narkotik. Сбыт, торговля? Торговля. Sotgansiz. Kuryerlik qilgansiz. Yo'q, qo'lda. Qo'lda o'y sotgansiz. Nima narkotik? Mif. Основной mefedron bo'lgan. Ha? Nimaga? Atrof muhitim yaxshi Да? bo'lmagan. Да. Qayerda, Toshkentdan? Toshkentda. Yashnobod. Uzoq faoliyat olib borganmisiz? Hmm? O'zingiz ham iste'mol qilib ko'rganmisiz? Birinchi o'zim iste'mol qilib, keyin oldi sotdiga. Shu yo'lga kirib ketib qolganman. Necha yil berishdi? 6 yil. 6 yil. Nima fikrga keldingiz endi bu ishga kirib? Dars bo'ldi. Mani yosh umrim, eng chiroyli vaqtlarim shu yerda o'tib ketyapti. Man hozirgi man qatorli juda ko'p qizlar ko'chada shu narkotik yo'liga kirib ketganman. Tavsiya bermayman bu narsani. Yaxshiligiga olib kelmaydi, yo o'lim, yo qamoq, baribir oxir. По-любому ikkita yo'l. Yo o'limga, yo qamoqga olib boradi. Men bilardim bu narsani. Qachondir qamalishni ham bilardim. Nimaga kimdir sizni o'tqizdimi bu narsaga? Aura shunaqa bo'lgan. Yigitingizmi? Yo'q, o'rtoqlarim основной. A, ular ham qizlar. Kepti, ko'rtamni ko'rdim. Lekin uni tashlash qiyin u. Keyin chiqib yana iste'mol qilish niyati yo'q. Mana eng chiroyli vaqtlarim shu yerda o'tib ketyapti. Hozir eng chiroyli vaqtlarim. Men turmushga chiqishim kerak, balkim o'qigan bo'lardim hozir. Shu mana 3 yil. Necha yildan keyin chiqasiz? Yana 1 yil zonam qoldi, yana 1 yil kolonkam qoldi. 2 yil u yoq bu yoq. Общий 2 yil. O'shandan 1 yili kolonkada o'tdi, osonroq. No plan bormi? Nima niyat endi chiqib? Man tenglar, man tengqurlarni o'sha erga tegib, o'qib, shu yo'lini topib ketib bo'lish. Va endi unaqa fikrlasangiz, biz ham misol uchun men 31 yoshda farzand ko'rganman. Kimdir 20 yoshda farzand ko'radi, hammani vaqti bor o'zini. Orzu havaslarim juda ham ko'p. Sindirib qo'ymaydingizmi o'zingizni? Yo'q. Sinib qolmaydingizmi? Kuchliroq bo'ldim, aqlliroq bo'ldim. Kim kimligini bildim. Odamlarning yuzini bildim. Ota-onangizchi? Onam bitta, onam o'zlari bor. Hammadan ko'p o'lasi qilyaptilar. Eng sinib qolgan inson hozir shu. Men uchun jon kuydirayotgan, mendan ham battar qiynalayotgan inson onam. Boshqa hech kim. Na qarindoshlarim, na buvim, na tog'am, hech kim emas. Bitta inson. Tug'ildingizmi? Bo'ldimi? Bormaysizmi? Yo'ldagi boshqa. Karyera, o'qish, o'qish, ish, oila, o'qish. Chiqishim bilan o'qishimni qilaman. Erkak kishichi sizni yosh ko'rib qolsa qarab o'tirmaydimi ham o'tmishga nima bo'lganga? Серьезно aytyapman. Shuning uchun, mayli, endi men просто от души aytyapman. Bunaqa eng yosh paytlarim o'tib ketyapti deb, men unda qari cholaganman-da endi. Chiroyli vaqtlarim deyman hozir. Hozirmi katta rahmat. Ishlaringizga omad, qarshi emasmiz videoda chiqishiga. Qo'shnim. Bo'ldi, ishingizga omad, rahmat katta. Hop, charchadim. Ismingiz Shahnoza, tushunishim bo'yicha. Yoshingiz nechida, Shahnoza? 27 ga qarab ketganman. 27 ga qarab ketgansiz. Nima modda bo'yicha bu tushib qolgansiz? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan 7 yil ozodlikdan mahrum qilinganman. Men просто moddalarni unchalik tushunmayman. Nima degani 97-modda? Odamlarga joniga qasd qilish. Ya'ni odam o'ldirib qo'ygansiz. Odam o'ldirib qo'yganman. Nimaga? Nima unaqa bo'lib qoldi? Janjal bo'lgan qo'shnim bilan, oilaviy, ularning oilasi, bizning oilamiz. Onamni o'rtasiga tushaman, ularning o'rtasiga tushaman deb, onamni himoya qilaman deb shunaqa vaziyat bo'lib qolgan. Turmush o'rtog'ingiz bilan emas, qo'shni bilan. Qo'shnim bilan, ha. Turmush o'rtog'im bor, oilam bor. Bir nafar farzandim bor. O'zingiz bilmay qilib qo'yganmisiz, tushunmaganmisiz qanday bo'lib qo'ygan yo nima? Janjal bo'lgan, stressda bo'lganman, nima bo'lganini o'zim bilmaganman, nima holat bo'layotganini, shu holatda onam do'pposlayotgan holatda chiqib qolganman uyning ichkarisiga. Qo'shni onangizni urayotgan bo'lgan. Shunda oyingizni yonini olaman deb nima? Onamni himoya qilaman, ularning qo'lidan olaman deb kuchim yetmagandan keyin ular menga tashlanib ketishgan, 3 ta 4 ta bo'lib. Ularning qo'lidan qochib chiqib uyga kirib organ xodimlariga telefon qilaman, 02 qilaman deb telefonga kirganman. Telefon olib qo'limdan olib chiqayotgan paytim shayton yo'ldan urganmi bilmadim. Ko'zimga pichoq tashlanib qolgan. O'sha pichoq bilan uni qo'rqitaman deb o'ylab, bu pichoqni ko'rsa qo'rqib, qanaqangi inson bo'lsa ham baribir o'zini jonini himoya qilishga harakat qiladi deb o'ylaganman, lekin ularda unaqa narsa bo'lmagan. U naborot menga tashlanib ketib, men o'zimni ulardan olib qochaman degan payt qo'limdagi pichoq unga kirib ketgan. Shu holatda u jon berdi. O'sha yerda o'zida. O'sha yerda. Necha 7 yil berishgan deyapsizmi? 7 yil berishgan. Necha yil o'tirib qo'ydingiz? 3 yil 4 oy bo'lyapti. Keyingi oy Xudo xolasa sudga kiraman. Oilamni bag'riga boraman Xudo xolasa. Oilangiz qanaqalar? Onamlar yaxshilar hozir. Yaxshilarmi? Yaxshi. Ya bu yerda endi men hech nima deolmayman, sababi men ham bilmayman bu holatda qanaqa qilardim. Agar sizga haqiqatan ham qo'l ko'tarishgan bo'lsa, endi avvalambor Xudoyu zakon bor bu narsaga. No, nima plan endi bu yerdan chiqib? Menga haqiqatan ham Hayot darsi bo'ldi bu yer. Qayerdadir xato qilgan bo'lishimiz mumkin, qayerdadir gunoh qilib qo'ygan bo'lishimiz mumkin, bilib bilmasdan. Shularni o'ylab tushunadigan joy ekan. Qilgan ishimdan pushaymonman. Hech bir insonni hayoti insonni qo'lida bo'lmashi kerak ekan. Joni, hayoti, shu narsalarni tushunib yetdim. Yaxshi yomonni ko'rdim, bildim, tushunib yetdim. Bola chaqa bormi? Bolam bor, bir nafar farzandim bor. Hozir 8 yoshda, 1-sinfga bitirib, 2-sinfga qadam Ko'rib qo'yadi. turasizmi, kelib turadimi? Ko'rib turaman. Oyingiz bilan birgami? Onam bilan birga. Nima plan endi chiqib? Plan, maqsadlar qo'yib qo'ydingizmi qanaqadir? O'qish, ish. Juda ko'p maqsadlarim. Xudo xolasa o'qishga, birinchi uchurda o'qishga topshirib, keyin ish. Qayerga kirmoqchisiz? Qiziqishim institutga qiziqaman. Vrachlik, vrach. Doktor. Bu yerda ham 2,5 yilday o'tdi, lekin ko'p narsani o'rgandim. Tikuv sexlariga borib, tikuvchilikka o'rgandim. Qiyinmi bu yerda? O'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Baribir oiladek, o'zimizni uyimizdek bo'la olmaydi hech ham. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Mayli. Doktor bo'lmoqchisiz? O'qib, Xudo xolasa. Xudo xolasa. O'zi yoshligimdan shu narsani niyat qilaman. Chunki onam kasal bo'lsa ham, o'g'lim kasal bo'lsa ham, o'zim dori-darmonlariga qarab davolab yuradigan, o'qimagan bo'lsam ham harakat qilar edim. Chunki oilamiz o'rtacha oila bo'lgandan keyin onam bitta o'zi, dadamlar vafot etgan. Xudo xolasa bu yog'iga endi o'zimiz yugursak, o'zimiz harakat qilsak, hamma narsaga erishsak bo'lar ekan. Mana ko'rdim, bilmagan edim. Tikuv, igna ushlab ko'rgan inson emas edim ko'chada. Bu yerda ko'rdingiz? Ha, Xudo xolasa. Shahnoza, ishlaringizga rivoj, shu onangizni, bolangizni ko'rish nasib qilsin. Hamma o'ylagan niyatlaringizga yetishing. Rahmat. Kuch sizga, sabr. Rahmat. Rahmat sizga. Hop. Ishlab chiqarish sahin hisoblanadi. Ikkinchi korpusi ham bo'ladi. Xuddi shunday. Bu yerda yashash korpusi, bu yerda ishlab chiqarish. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ishlab chiqarish sahini, ishlab chiqarish hududiga bizada birinchi smena bor, ikkinchi smena bor. Xullas, ayollar qamoqxonasida ayollar ishlashi mumkin va shunga oylik oladi. Xuddi shu. O'rtancha qanaqa pul ishlasa bo'ladi bu yerda ishlab? Bu yerda bizada ano сдельный deydi, qilgan ishi uchun oylik yoziladi. Soatigami yo'q? Har bitta yo'q, yo'q, har bitta tikishini o'zini operatsiyasi bor. O'sha operatsiyasida o'zini narxi belgilangan. Mana kalkulyatsiya deymiz buni. Biz zakaz olsak, har bitta narsani o'zimizni kalkulyatsiya qilamizda, uni qanchaga tikib berishimizni narxi chiqadi. Shuni ichida mahkumani oylik ish haqi ham o'tiradi. Oyiga necha pul ishlab topsa bo'ladi taxminan? Har xil. 200 ming oladigani ham bor, 2 million oladigani ham bor. Ya'ni 200 mingdan 2 milliongacha ishlab topsa bo'ladi. Va shu magazindan o'zini xursand qilib narsalar zakaz qilsa bo'ladi. Zakaz qilsa ham bo'ladi, i ko'pi bular uydagilariga ham pul yuborishadi. Shu yerda ishlab turib. Shu yerda ishlab, денежный перевод qilib uydagilariga pul yuboradi. Bu hozir biz tikuv sexiga kelyapmiz, Bu tikuv sexi. Dilafruz opa, bu kiyimlarni kim olib ketadi ekan? Bu kompaniya zakaz qiladimi? Ha, ha, bizga davlat tomonidan zakaz tushadi, i tadbirkorlar zakaz berishadi. Koloniya rahbariyatiga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz har xil tadbirkorlar tomonidan ham zakaz olamiz, i go'z zakaz ham olamiz. Mana formalarni, qizlarga yubkalarini hozir shu yerda o'zida tikilyapti. Shu yerda o'zida. Belyolar. Bizda kroyni, belyo, nima zakaz bo'lsa, xuddi shu zakazlarni olib, mana liniya-liniya qo'yilgan, har birini o'zini operatsiyasi bor, har biri o'zini operatsiyasini qiladi. Shunga qarab bularga oylik yoziladi. Aylanib chiqamiz ham? Da, da. Tushunchim bo'yicha bu yerda qo'riqchilar qizlar. Nazoratchi qizlar bu yerda yurishadi. Nechidan nechagacha ishlashadi? Birinchi smena soat 7 ertalab 9 dan ish boshlanadi. Soat o'sha 6 da ishi tugaydi. Siyom bo'lib u yoqqa o'tguncha 7 bo'ladi. Ikkinchi smenamiz o'sha 7 dan 11-12 gacha ishlashadi. И uchinchi smena o'zi unaqa ko'p bo'lmaydi. Agar срочный zakaz, hozir menda срочный zakaz bor edi, shim bilan yubkam срочный edi. O'shaning uchun uchinchi smena ochib, желающийlar o'sha uchinchi smena qolib zakazni biza vaqtida Zakaz bergan kompaniya sizlarga pul to'laydimi? Da, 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 tikishiga pul olamiz-ku. U pul shu qamoqxona shu ketadimi shunda? Ha, ha, bizani uni обеспеченияsiga, shu ovqatga mahkumni o'zini oyligini tabel asosida yopib, uni hisobiga o'tkazamiz. Qolgani qamoqxona rasxodlari ketadi. Shunaqa. Dilafruz, bitta savolim bor sizlarga. Shu qamoqxonada смотрящий bo'ladi deyishadi. Xonada rostdanmi? Bormi shunaqa narsa, yo'qmi? Yo'q, bizada unaqa смотрящий degan termin, bilaman, ko'chada ishlatilishi mumkin. Kinolarda, Ha, seriallarda kinolarda, ko'rganmiz. Lekin bizada unaqa narsa yo'q. Biza faqat o'sha otryadlarda o'sha liderlik qobiliyatiga ega bo'lgan, o'sha otryadni birlashtiradigan, so'zini o'tkazadigan, o'sha mahkumalarga qaraydigan, ularni tozaligiga qaraydigan, ularni doimiy ravishda o'sha nazorat qilib qarab turadigan bitta завхоз degan lavozim bo'ladi. O'sha завхоз lar otryadiga, как вот bog'chalarda ham bog'chapa bo'ladiyu, xuddi shunaqa tartibda har bitta otryadini o'zini завхоз i bor. А так u siz aytayotgan смотрящий, qarab turish, положение, unaqa narsalar bizada Unaqa yo'q. sochini tashlab kirish, Yo'q, там, yo'q, yo'q, sochini unaqa ko'tarsa narsalar. hurmati bor, yo'q, Yo'q, unaqa yo'q, u narsalar yo'q. kinolarda ko'rgansiz unaqa narsalar, yo'q. Bizada yo'q unaqa narsa. Dilafruza bu uchun отдельный bitta layk. Odam qamalyapti. Avtozakda keldi, avtozakda. Birinchi kuni qanaqa o'tadi? Qamalganda avtozekda kelsa, biza uni boya aytganimizdek, bizada ko'nikma xonasi bor, как вот karantin deydi, ko'nikma bo'limi. O'sha yerda mahkuma 14 kun saqlanadi. Bitta o'sha koloniyaga moslashuvi, bu yerda ichki tartib qoidalari tushuntiradi. Ya'ni kuni qanaqa o'tadi birinchi mana? Keladi, kiyimlarini topshiradi, Karantinga karantinni tushadi. o'tadi, psixologik testda topshiradi. Ha, karantinda u yerda o'zini o'sha psixologlar kiradi, ular bilan shug'ullanadi mahkuma bilan. Uyiga telefon beramiz, kelganligini aytadi. Нормальный qabul qiladi, unaqa muammoli joyi yo'q. Mahkumani kuni qanday o'tadi mana? Nechida подъём? Kun tartibi bo'yicha ertalab 6da turishadi. Подъём 6da. 6:30gacha bular o'zini shaxsiy ishi, yuvinadi, chayinadi, shaxsiy ishi bilan shug'ullanadi. 6:30dan уже bularni завтрак i boshlanadi. 7:30gacha. Endi biza otryad otryad, sektor sektor deb tushuntirdim-ku, завтрак ini qilishadi. Keyin завтрак bo'lganda сразу bular katta плац ga taxlanib, bular ishlab chiqarishga o'tish uchun taxlanadi sektor sektor bo'yicha и ishlab chiqarish hududiga ishga o'tadi. Пока u mana bu eshiklar yopib, съём bo'lib o'tguncha, уже bu yoqda 8:30 bo'ladi. 9da ish vaqti boshlanadi. 9dan bular ish vaqti boshlanib, 6gacha ishlashadi. И обед da bularni o'sha o'n Обед ikki ga chiqib yarimda kelishadi? Yo'q, ishlab chiqarish hududida o'zini обед qiladigan A, bu oshxonasi yerda отдельно alohida, обед, a? отдельно. Yashash sahniniki o'zini boya Отдельно. ko'rganingizdek ovqatlanadigan joy. 12:30dan 2:30gacha bularni обед mahali hisoblanadi. И 6dan keyin bu yoqdan уже съём boshlanadi. Yana xuddi shunaqa tartibda o'tishadi o'zini yashash sahniga и u yerda o'zini shaxsiy ishlari bilan shug'ullanadi. A kunduzi o'sha ishdan qolganlari, axborotlar soati bor bularni, boya kirganda otryadda o'tirgan axborotlar soatlari o'tishadi. Yakshanba kuni dam kunimi? Yakshanba kuni dam kuni hisoblanadi. Отбой Bo'sh nechida? Отбой 10da. Bah. 10da o'sha отбой beriladi, bo'ldi. A shanba kunlari отбой 11da qilamiz, chunki yakshanba kuni bular dam olishadi. Yakshanba kuni ular o'zini shaxsiy ishi bilan shug'ullanadi. Kirlarini yuvadi, баня ga borishadi. Haftada банный день larimiz ham bor, otryad otryad bo'yicha belgilangan. Qaysidir kuni bitta otryadniki, qaysidir kuni bitta otryadniki. Bular баня ga borib, банный день deydi, o'sha kirlarni yuvib kelishadi. Bo'ldi, do'stlar, mana ayollar shu qamoqxonasini обзор qilib berdik Dilafruza bilan. Manimcha, отдельный layk sazovorlar, sababi hammasini bordek javob berdilar, ko'rsatib berdilar. Hop, biza tergov, markaziy tergov hibsxonasiga yo'l olamiz. A? Sizga rahmat. Bitta tavsiya berib qo'ying endi, mana 23 yil shu sohada ishlab qo'yib, nima deb qo'ygan bo'lardingiz qizlarga? Nima tavsiya berardingiz? Tavsiya, nima tavsiya beraman? Hozirgi zamonda, hozirgi yaratilayotgan sharoitlardan har bitta shaxs unumli foydalanishi kerak. O'qish kerak, yaxshi joylarga ishga kirish kerak, oila, mana adashib kelganlar qancha bor, hozir mana ko'rdingiz. Jinoyat sodir, qasddan jinoyat sodir qilganlar bor. Birovga ishonib. Birovga ishonib. Aziga haq yetib keldik biza. Jahongir aka, hozir biza jazoni ijro etish muassasalari faoliyati bilan tanishdik. Endi sud va tergov ixtiyoridagi shaxslar saqlanadigan markaziy tergov hibsxonaga keldik. Toshturmaga. Ya'ni xalq tili bilan aytiladigan Toshturma. Endi bugungi kunda biza xalqaro standartlarga moslashtirayotgan markaziy tergov hibsxonasi. Ya'ni o'sha оптовый ni oldidagi bo'lgan Toshturma shu yerga ko'chgan. Yunusobod tumanida joylashgan tergov hibsxonasi oldin birinchi tergov hibsxona deyilgan, bugungi kunda markaziy tergov hibsxona deb nomlanadi. Markaziy tergov hibsxona boshlig'ini o'rinbosari Zohid aka Assalomu alaykum. hamda jazoni ijro etish departamenti boshlig'ini axborot Assalomu alaykum. texnologiyalarini rivojlantirish bo'yicha o'rinbosarlari Farhod aka markaziy tergov hibsxonasi faoliyatini yoritishga amaliy yordam beradilar. Eng katta farqi, ayollar shu qamoqxonasida bu уже jazo ko'rayotgan odamlar edi. Bu yerda hali aybdor emas, tergov ketayotgan odamlar shu yerga keladi. Shunday, sud hukmi chiqmagan, tergovchilar jinoyat ish qo'zg'atib, o'sha jinoyatchini protsessda tergov ketayotgan qilayotgan jarayondagi hamda sudni ixtiyorida, sudni muzokarasi davom etib, hali hukmi chiqmagan shaxslar saqlanadigan tergov hibsxona. Zohid aka, sizga savolim, shu qamoqni boshlig'ini o'rinbosarisiz, to'g'rimi? Shunaqa. Necha yildan beri ishlaysiz bu yerda? Bu yerda kelganimga 2 yil bo'ldi. 2 yil, a? Undan oldinchi? Undan oldin Chirchiqda joylashgan koloniyada ishlaganman. Shu постоянно koloniya qamoqxonada ishlaganmisiz? Faqat o'zimizni tizimda ishlagan. Общий necha yil bo'lib qolgan? 18 yil bo'ldi. 18 yildan beri shu yerda. Farhod aka, tushunishim bo'yicha o'ta remont ishlari ketyapti kirishda. Qandoq qamoqxonaga kirsa bo'ladi, qandoq chiqsa bo'ladi? Tergov hibsxonalariga kirish tartibi bor. O'zimizni me'yoriy hujjatlarda belgilab berilgan tartib bor. Bu yerga kirishda oyoq kiyimlarni yechib, shu aeroport rejimida tekshirilib, polni kiriladi. Xuddi shunaqa. Mana telefon kirsa bo'ladimi bu yerdan yo'qmi? Yo'q. Yo'q, mumkin emas. Telefon. Advokat telefon qilishga mumkin. Ha, mumkin advokatga. Xodimlarga ham mumkin emas telefon. Umuman hech kimga, faqat advokatga mumkin. Birinchi gumonlanuvchi shaxs kelganda tushiriladi. Tushirilgandan keyin ichkariga Ya'ni avtozak mashina keladi. Avtozak mashina keladi, shu yerda tushirilib tergov hibsxonasiga olib kelingan shaxslar qabul bokslariga saqlanadi. Kirib ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi, bemalol. Qani? Ha, bu yerda hojatxonasi bor o'zini. Bu yerda hojatxonasi bor, kutib turadi. Keldi, qabulxonada o'tirdi, o'chirdi keldi, nima bo'ladi? Rentgen bo'ladimi? O'chirdi kelgandan keyin u bosqichma-bosqich uni barmoq izi olinadi, ma'lumotlari kiritiladi. Undan tashqari tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Tan jarohati bormi, yo'qmi? Tanasida tan jarohati bor yoki yo'qligi o'rganib chiqilinadi tibbiy xodim tomonidan. Har kuni qabul bo'limida tibbiy xodimlar xizmat olib boradida, ular tomonidan olib kelingan har bitta shaxsni tanasida tan jarohati bor yoki yo'q o'rganib chiqilinadi. Bu nimaga qilinadi? O'sha shaxsga nisbatan muqaddam tan jarohati qanaqadir qiynoq holatlari bo'lganmi, olib kelingan tergov bilan bog'liq, sud bilan bog'liq bo'lgan jarayonlardan keyin. Ya'ni odamni urish, qiynash mumkin emas. Mumkin emas. U borib keyin shikoyat bera oladi, mana bu tan jarohati yo'q edi, mana oldim deb. Shunday. O'zi etapma-etap o'tib chiqadimi degan odam? Psixolog xonasi, barmoq izlarini olish xonasi, qon tashxisini olish xonasi, tibbiyot bo'limi, tintuv xonasi. Полный проверkadan o'tadi kelgan odam. To'liq tekshiruvdan o'tkazilib, kameralarga taqsimlanadi. Sartarosh xonasi aytgancha, kelgan odam sochini oldirishi majburmi? Sochi kaltalanadi, ya'ni o'sib ketgan juda ham bir sanitariya talablariga javob berilmaydigan bo'lsa, uni sochini kaltalaymiz. Bitta o'sha o'rinda bo'lish kerak-da, hamma. Shunday. Idish tovoq tarqatish xonasi ham bor ekan. Bu ha, har bitta o'sha kontingent uchun oziq-ovqat. Har bitta odamning o'zini idish tovog'i bo'ladi. Shunday. Jazoni ijro etish muassasalari saqlanayotgan mahkumlarni yaqin qarindoshlari bilan masofali video uchrashuv huquqini ta'minlab berish uchun video uchrashuv qurilmasi, Press Online qurilmasi hisoblanadi. Necha minut gaplashsa bo'ladi? Yaqinda o'zgartirish kiritildi. Har bitta mahkum 30 minutgacha video zvonok bo'yicha gaplashsa bo'ladi. Shunday. Farhod aka, hozir qayerda bizni? Hozir bizlar mana markaziy tergov hibsxonasini yangi qurilgan binosidamiz. Hozir biza turgan bu birinchi qavatimiz asosan kelgan bu yerga keltirilgan gumonlanuvchilarni o'z advokatlari bilan uchrashuvni ta'minlab beradigan koridor hisoblanadi. Mana ko'rib turibsiz, o'zaro suhbatga sharoit yaratilgan. 52 ta shunaqa xona. Stollar 50 ta shunaqa xonamiz bor. Birinchi va ikkinchi qavatimizda. Bizlar hozir to'liq raqamlashtirish borasida loyihalarni boshladik. Qamoqxonalar bo'yicha. Xuddi shunday. Adliya vazirligi bilan hamkorlikda ishladik. Adliya vazirligida e-advokat tizimi, axborot tizimi bor. Bizda e-mahkum axborot tizimi bor. O'sha ikkala axborot tizimini o'zaro integratsiya qilgan holda navbat olishni elektron ko'rinishga o'tkazdik. Shu yerga endi advokatlar onlayn o'chiridini olib, mijoz bilan uchrashuvga kelsa bo'ladi. Xuddi shunaqa. Oldin o'chiridda turishardi. Xuddi shunaqa. Endi buni bitta yaxshi tomonini ko'rsatib beraman. Bizlarda 50 ta xonada nechtasi bo'sh yoki nechtasi band qilinganligini advokatlar o'zini tizimida ko'rib turadi. Ko'radi. Zohid aka, tushunishim bo'yicha bu mana izolyatorlar boshlanyaptimi bu yerdan? Bu yerdan kirganingizda o'sha ayblanuvchilarni yuvinish xonasi. Yuvinish xona ya'ni отдельный bo'ladi. Alohida bo'ladi. Alohida. Bitta kirganda 8 tasi, 10 tasi bemalol yuvinib chiqib ketadi. Birdaniga shunaqa bo'ladi. Birdaniga 10 tasi yuvinib chiqib ketadi. Qo'rqicha qarab turadimi shunda? Обязательно. Ha? То есть belgilangan vaqtda cho'milishadimi yo xohlagan payti chiqsa O'zini bo'ladimi? Grafiki bo'ladi. Markaziy tergov hibsxonasini boshlig'i tomonidan belgilangan kun tartibi bor. O'shanda grafik bo'yicha chiqishadi. Grafik asosida chiqadi. O'tdan Bir haftada bir o'tdan dushmi? marta, bir haftada bir martaga ruxsat beriladi. Dushga mumkin, a? Mumkin. Tushunishim bo'yicha, intizomiy bo'lim kamerasi bu izolyatormi? Belgilangan tartib qoidani qo'pol ravishda buzganlar 10 sutkagacha kiritiladi. Ko'rib chiqaylik bitta. Bitta o'zi o'tiradi bu yerda. Bitta o'zi o'tiradi. Bu kunduz kuni ko'tarilib qo'yiladi. Ko'tarilib qo'yiladi. Faqat soat 10 da tushiriladi. Ha, uyquga ruxsat berilganda tushiriladi. Bu yoqda nazoratchi xodim tarafidan tushiriladi. Uni tortsa, tushadi. Nima нарушение qilib qo'yishi mumkin? Xodimga qo'pol muomalada yoki bo'lmasa o'zi bilan saqlanayotgan ayblanuvchini haqorat qilib qo'yishi mumkin. Bir-biri bilan Urushib qolishi mumkin. Urushib qolishi mumkin yoki bo'lmasa taqiqlangan buyumlardan foydalansa va hokazo, buni turlari ko'p. Tosh turmani kamerasini обзор i mana Mirzohid aka bilan shu yerda qamoqxonani boshlig'ini o'rinbosarlari, qisqa tushuntirib bersangiz eshiklarni. Man tushunishim bo'yicha, bu yerda qo'riqchi yuradi. To'g'rimi? Doimo. Nazoratchi. Nazoratchi. 24/7. 24/7. Bu yerda bitta qulf, ikkinchi qulf, tushunishim bo'yicha bu uchinchisimi? Uchinchisi. Aha, и to'rtinchisi ham bor ekan. To'rtinchisi ham bor. A bu nimaga kerak? Ovqatlarni tarqatish uchun beriladi. Ha, Ochilib, ovqat shu yerdan bitta beriladi. Bitta ovqatini tarqatib beriladi. Aha. Buni ochdik, yana bitta eshik bor ekan. Ochilganda mana bu 90 gradus ochilishi kerak. Nimaga? Oxirigacha 90 ochilmas ekan, gradus do'stlar. Ochilishini sababi bu birdaniga hammasi bostirib chiqib ketmasligini oldini olish, bitta-bitta chiqarish uchun. То есть техника безопасности, а? Buchi oxirigacha ochiladimi? Yo'q, bu ham. Ha, bu ham Bu xuddi shu. ochilmagandan keyin bu ham ochilmaydi. То есть bostirib chiqib keta olmaydi. Bostirib chiqib keta olmaydi, bitta kishi sig'adi. Kiramiz endi. Bu mana kamera boshlandi. Bu kamera, bu yerda sig'imi 14 kishilik. O'sha me'yoriy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 buyruqlarga 10, asosan 11, har bir ayblanuvchiga 2,5 metr kvadrat Tushunishim bo'yicha, belgilangan. Посуда hammasi mana bunaqa bo'ladi, temirlar. Hammasi shunaqa bo'ladi. Hammada o'ziniki belgilangan bo'ladi. O'ziniki. Kelganda boya ko'rdinglar-yu, idish tarqatish falan. O'sha yerda beriladi. A, o'sha yerda o'zida, o'sha birinchi этаж o'zida beriladi. Yangi kelgan paytida beriladi bu narsa. Hammasiga bitta miska, bitta кружка, qoshiq. Kuni qanaqa boshlanadi mana Toshturmada? Bu Kuni ertalab 6 dan подъём, keyin yuvinish, tayyorgarlik, tergovga chiqadigan bo'lsa tergovga, sudga chiqadigan bo'lsa sudga, заявка bo'ladi, o'shanga asosan. Endi har kun chiqmaydi, o'zi belgilangan muddati bo'ladi yoqdan. Sayrgohi bor deb eshitdim bu yerda. Bir kunda bir marta sayrgohi bor. Qayerda sigaret cheksa bo'ladi? Sayrgohga chiqqandan keyin o'sha yerda chekadi. Zonasi bor, joyi. Joyi bor. Belgilangan joy qilingan. Отбой nechida? Отбой 10 da. 10 da. Haligacha смотрящий degan narsa bormi? Yo'q. Unaqa narsa. То есть anavi kinolarda Yo'q, yo'q, aytishadi-yu, yo'q, yo'q, sochini tashadi, bosting, Yo'q, anaqa yo'q, unaqasi yo'q. Yo'q, a? Yo'q. Ну, старший bo'ladimi, misol uchun? Xonada javobgar Старший hammaga bo'lmaydi. Har kuni o'zini ichidan bitta navbatchi bo'ladi. Tozalikka javob beradi. Galma-galdan navbatchi bo'ladi. O'sha bir kunda bittasi navbatchi bo'lsa, o'sha tozalikka o'sha javob beradi. Ertasi kuni ikkinchisi, mana shunaqa o'zligi grafik qilib olishadi. Bu tushunishim bo'yicha, Zohid aka, hojatxona. Bu hojatxonasi. Bitta hammaga. 14 odamga bitta. И раковина bor, a? Ya'ni dush duosi bir haftada bir marta, lekin yuvin shu yerda yuvinsa bo'ladi. Bu yerda yuvaveradi bemalol. Tushunishim bo'yicha, har bitta kamerada kamera ham bor, a? Har birida video kuzatuv moslamasi qo'yilgan. Bu nazoratchilardan tashqari o'zimiz ham video moslama orqali kuzatib turishimiz uchun. Oynalarni ochish imkoniyati bormi? Oynani ochish imkoniyati bor. Aha. A, то есть bu tarafda mana ochib qo'ysa Yo'q, bo'ladi, chunki toza havo. Panjaralarimiz bor. Shuning uchun havo almashtirish paytida o'zi ochib, форточка sini ochib bemalol. Zohid aka, 18 yildan beri shu qamoqxonalarda ishlaysiz, koloniya qamoqxonalarda. Bir marta bo'lsa ham kimdir qochishga uringanmi? Yo qochganmi? Yo'q, unaqasi oxirgi paytlarda bo'lmagan, kuzatilmagan qochishga urinish. 2 yildan beri Toshturmada shunaqasi bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan 2 yildan beri. Umuman Harakat ham qilib ko'rishmaganmi? Yo'q, harakat ham qilib ko'rmagan, chunki harakat ham qilolmaydi. Nazorat kuchli bu yerda. Hamma joy panjaralar bilan o'rangan, video kameralar, nazoratchilar. A suiqasd qilganlar-chi o'ziga? Suiqasd qilganlar bo'ladi. O'zini kesishi O'zini osishi, harakatlar bo'ladi. U qachonki bo'ladi? Kimlardir o'ziga yengil sharoit yaratish maqsadida bo'ladi. Yoki bo'lmasam uydagilardan xavotir olib, siqilib, bir xil shunaqa xarakterlilar bor. Psixologik, psixologik. Misol uchun suiqasd qilaman desa, kamera bor. Kamera bor, и sun'iy intellektu aniqlab signalni beradi. Aziz aka, qaq ko'tarildik biza. Tergovxonada saqlanayotgan shaxslarni sayr qiladigan joyga chiqdik. Ya'ni har bitta tergovxonada saqlanayotgan shaxslar har kuni davomiylik 1 soatgacha davom etadigan sayr qilish huquqi bor. Ushbu joyga chiqib, bemalol harakatlanib yuradi, sigaret chekadi. Bu yerda ham deyarli kameralar bor desiz bo'ladi, u har shunday nazorat qilish uchun buni ochib ko'rish mumkin. Bu sayrgohning ichki qismi. Tepasi ochiq bo'ladi, bu toza havo. Tomda bizada. Shunday. Bu sigaret cheksa bo'ladimi? Bu yerda aylanib yuradi, harakatlanadi. Shu tartibda 1 soat davomida shu yerda harakatlanib, toza havodan nafas olib, sigaret chekib, o'zidagi stresslarni yo'qotishga harakat qiladi. Kuniga 1 soat. Kuniga 1 soat. Yaqinda Senatimiz tomonidan bitta qonun ma'qullandi. Bayram va dam olish kunlari yana qo'shimcha ravishda 1 soatdan bularga sayr qilish beriladi. Cho'zish bo'yicha u endi prezidentimiz tomonidan imzolangandan keyin chiqadi. Do'stlar, Shahrizodaga shu respublika bo'yicha qamoqxonalarni press slujbasini boshlig'isi, to'g'rimi? Matbuot kotibi. Matbuot kotibisiz. Nimaga bu yerda hadislar yozilganmi? Endi mana musulmon bandaning husni xulqini jannatga kiritadi. Albatta. Hadislardan, Qur'ondan, misol uchun oyatlarimizdan qolaversa, hikmatli so'zlarimizni yozishimizdan maqsad shu yerda jazo muddatini o'tayotgan shaxs shu hududdan o'tganda ham, qaytganda ham tashqi hududga qo'yamiz bu gaplarni, hikmatli so'zlarni ichkari hududda qo'yamiz. Ular o'tadimi bu yerdan? Albatta. Turgan joyimizdan. Belgilangan o'zini sahnlarimiz bor, o'sha sahnlarga qo'yiladi. Misol uchun mana markaziy tergov hibsxonasining sahni hisoblansa, tashqi hudud. Shu yerdan shu o'tganda ham, qaytganda ham shu gapga o'qib, xulosa qilib, tarbiyaviy ahamiyatini olib o'ziga fikrlash uchun bunaqa gaplarni qo'yamiz. Bu narsani bir xil mana shu ko'rib turganingizdek oq dizaynda butun respublikamiz bo'yicha jazoni ijro etish muassasalarida tatbiq qilganmiz. Hamma muassasalarda kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Jahongir aka, bu tergovxonada saqlanayotgan shaxslarni qisqa muddatli uchrashuv xonasi. Bu tergov, sud, prokuror ixtiyoridagi ishlar bo'yicha, prokuratura tergovchilari ixtiyoridagi ishlar bo'yicha ularni ruxsat asosida amalga oshiriladi. Ko'rishsa bo'ladi, yaqinlar bilan. O'zini yaqin qarindoshlari bilan shu joyda uchrashuvlarni amalga oshiradi. Bu fuqarolarimizni kutish zali. Yaqin qarindoshlari o'sha tergov xonasida saqlanayotgan shaxslardan yaqindan kutib turishadi chiqqancha bu yerda. Kutib turadi to mahbus, ya'ni ushlangan, qamoqqa olingan shaxs kelgunga qadar shu joyda kutib turadi. Keyin qayerda ko'rishadi? Jazoni ijro etish koloniyasida ko'rganimizdagi kabi ikki tomondan. Bu anu kinodakimi? Shunday. Ya'ni u yerda kim? U tomonda mahbus bo'ladi, bu tomonda mahbusni qarindoshi, yaqinlari. Shu yerga keladi, shu telefon bilan gaplashadi. Shunday. Qancha vaqt beriladi? 2 soat. 2 soat beriladi. 2 soatgacha. 2 soat gaplashib olsa bo'ladi. Eslatib o'tishimiz kerak, biz Toshturmani yangi binosida biz 20 kundan keyin ishga tushadi. Shu yerda o'zida, u yerda 14 ta bo'lgan bo'lsa, bu yerda 36 ta birdaniga qisqa uchrashuv o'tkazadigan xonalar qilingan. Ha, tergov xonasida saqlayotgan shaxslarning yaqin qarindoshlari bilan uchrashuv bilan bog'liq bo'lgan muammomiz hamda advokatlar bilan bog'liq bo'lgan uchrashuvdagi muammolarimiz mana bu yangi ma'muriy binomiz orqali, tartibot binosi orqali to'liq yechiladi. Muammo qolmaydi. Do'stlar, biz O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar huzuridagi jazoni ijro etish departamentiga mehmon keldik, to'g'rimi? Xuddi shunday. Qisqa aylanib chiqamiz. Call center ham bor ekan, call centerdan ham ko'raveramiz. Albatta. Ketdi. Farhod aka, oddiy til bilan qilib aytganda, bu departament shu butun respublikadagi qamoqxonalarni boshqaradi. Koloniya, qamoqxona. Hammasini. Shunaqa. O'zi Barcha nechta turdagi- organizatsiya bor shunaqa? 49 ta muassasamiz bor. Shu 49 ta muassasasi hammasi mana shu siz ko'rib turgan binodan boshqariladi. Respublika bo'yicha. Respublika bo'yicha barcha ma'muriyat, rahbariyat hammasi mana shu Shu yerda yerda o'tiradi. o'tirishadi. Boshqaruv apparat mana shu yerda. Nechta odam ishlaydi bu departament o'zida? Bu yerda bir 200 dan ziyod odam xodim ishlaydi. 200 tadan ko'p odam ishlaydi. 200 dan ziyod. Mana hozir biz ko'rmoqchi bo'lgan joyimiz bu Call center hurmatli ochilgan. vazirimizni tashabbusi bilan, departament boshlig'ini sa'y harakatlari bilan kichkina o'zimizni departamentga call center ochdik. Call centerimiz bugun to'liq ishga tushgan. Fuqarolar Oldin bo'lmagan. Oldin bo'lmagan. Bu mana 20 kunga yaqin bo'ldi, ishlab turibdi. Bu call 20 kun oldin ochildi. Xuddi shunday. Bu call centerimizni oldiga qo'yilgan vazifa shundan iborat, ya'ni fuqarolarimizdan kelayotgan murojaatlar barchasi mana shu yerda xodimlarimiz tomonidan qabul qilinadi. Bu yerda mutaxassis xodimlarimiz Assalomu alaykum. mana ko'rib turganingizdek 4 ta operatorimiz bor. Ular 24/7 ishlashadi. Qaysi nomer bo'yicha qabul qilishadi? Raqamini ham aytib o'tib ketaman, bu yaxshi Shu yerda bo'ladi. yozib qo'yamiz. 71 kodi bilan 207 27 77 raqamlari bilan to'g'ridan to'g'ri departamentni call centerga ulanish mumkin. Nima masalalarni hal qilsa Bu bo'ladi? yerda asosiy masalalar juda ko'pchiligi mahkumlarni yaqin qarindoshlaridan bo'ladi. Ya'ni o'sha yaqin qarindoshini qaysi muassasada o'tirganligi yoki uni uchrashuv muddati kelgan kelmaganligi, qancha muddatda ozodlikka chiqish mumkinligi va hokazo shu Полный konsultatsiya. shu bilan hammasini da bu yerda mutaxassislarimiz o'tiribdi. Hammasi avtomatlashtirilgan, to'g'ridan to'g'ri o'sha bo'lgan murojaatlar Hamma ma'lumotligisi xuddi bo'ladi. shunaqa, xuddi shunaqa. Necha Bu yerda yil jazo axborot ko'radi. tizimlarimizni ulab berganmiz. Mahkumlar to'g'risidagi axborotni onlayn rejimda bular chiqarib ko'rib, Bazaga kirib ko'ra oladi. Достоверный informatsiya beradi. Ma'muriy binomizga kirib bir tanishtiramiz. Ketdi. Yuring. Farhod aka. Do'stlar, shu qamoqxonalarning boshqaruvida axborot texnologiyalarini rivojlantirish bo'limi bor. Ya'ni qamoqxonalar ham raqamiylashtirilyapti. Xuddi shunaqa. Telefonlaridan boshlab, kirishlardan boshlab, advokatlar ko'rishuvidan boshlab, yana maqsadlar kattadir. To'g'ri aytdingiz, Jahongir aka, bu hozir juda ham katta loyihalarni boshlab qo'yganmiz, yuqorida ham aytdim. Butun jarayonni hammasi to'liq raqamlashtiriladi. 100%. Kiringlar, marhamat. Bu Assalomu alaykum, yaxshimisizlar bola? Assalomu alaykum. ish jarayoni xodimlarimiz. Bu yerda bo'lim xodimlarimiz o'tiradi. Agar bu yoqqa qaraydigan bo'lsak, bu yerda dasturchilarimiz hammasini Assalomu alaykum. chaqirmadik. Yaxshimisizlar bola, charchayapsizmi? Tushunishim bo'yicha mana qamoqxonani programmistlari shuni shunaqa bo'lyaptimi? Xuddi shunaqa. Bu, Endi mana bu гражданский odamlar emas, bular programmistlar. Xuddi shunaqa. Shu yerda shu programmalarni ishlab chiqarasizlar, Shunaqa. to'g'rimi? Bu yerda dasturchilarimiz mana sizga aytib o'tdik, bizani sohani to'g'ri raqamlashtiramiz deb. Raqamlashtirish bo'yicha dasturiy ta'minotni ishlab chiquvchi, bizlar bilan hamkorlik qiladigan tashkilot xodimlari bular. Ko'rib tursiz, bu bizani Jazoni ijro departamentimizning asosiy dasturiy ta'minoti. Butun ma'lumotlarimiz, mahkumlarning ma'lumotlari, tergov ostidagi xodimlar hammasini ma'lumotlari mana shu tizimga jamlangan. Bu tizimni ishlab chiqishimizdan asosiy maqsad shaffoflik ta'minlash, qonuniylik ta'minlash, qog'ozbozlikdan chekinish и ish jadalligini oshirish. Bu birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda mana mahkumlarni oila a'zolari, qarindoshlari, tergovchilar, advokatlariga qulaylik yaratish. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, qaysi tashkilot tomonidan tergov ostiga olingan, bu sud harakatidagilar и sud hukmi chiqib mahkum maqomiga o'tib jazoni ijro etganlar. Bu nima degani mana? Etap kutayotgan. Etap kutayotganlar, etap kutayotganlar degani bu sud hukmi chiqdi, jazoni Qayerga ijro yo'nalishi? ketish kerak. Etap kutib turib 436tasi. Bu yaqin 4-5 kunda o'zi buyruq me'yorlari bor, o'sha me'yorlarga amal qilgan holda jazoni ijro muassasasi- Tranzitdagilar chet elga ketadimi? Tranzitdagilar yo'q, bir muassasadan boshqa muassasaga o'tkaziladiganlar yoki chet eldan olib kelinadiganlar. Xo'jalik xizmati. Xo'jalik xizmatdagilar bular mana tergov hibsxonamizda chiqish mumkin emas, hech qaysi chiqmaydi, lekin boshqa koloniyada xizmat o'tayotgan yangi og'ir jinoyat bo'lmaganlarni olib kelib bu yerda xizmatga, xo'jalik xizmatiga qo'yiladi. Bu yerda ma'lumotlarimizda ko'rib tursa, nechtasi erkak jinsiga mansub, nechtasi ayol jinsiga, shuning ichidan nechtasi yoshlar, Butun nogironlar, qamoqxonadagi данные lar. butun da, butun respublika bo'yicha. Familiya, ism, hamma данные lar. Hamma данные lari bor bizada. Advokatlar bilan bo'lgan kabi yaqin qarindoshlari ham mahkum bilan uchrashuv uchun MyGov platformasi orqali ro'yxatdan o'tib, shaxsini tasdiqlab, onlayn navbat ola oladi. Ya'ni oldingidek ariza yozib, kutib, u arizasi qachon bo'ladi, bo'lmaydi, yo'q. Hammasi avtomatlashtirilgan, raqamlashtirilgan. Raqamlashtirishda bu mahkumning huquqi, bu uchun hech kim ruxsat bermaydi, Tizim o'zi avtomat ruxsat beradi. Faqatgina advokatlar emas, balki shu qarindoshlar, Xuddi yaqinlari shunaqa. endi onlayn MyGovdan Xuddi запись shunaqa. qilib, очередь ga turib, Xuddi shunaqa. yaqinni ko'rib keta oladi. Xuddi shunaqa. Mana bizani yangi binomizni ko'rdingiz. Shu yangi binomiz ishga tushishi bilan bu tizim ham birgalikda ishga tushadi. Do'stlar, mana shunaqa gaplar, loyiha o'z nihoyasiga yetib qoldi. Qamoqxona qanday ishlashini sizlarga ko'rsatib berdik. Shu ayollar qamoqxonasidan boshlab, shu временный следственный izolyatorlargacha, tosh turmalargacha ko'rsatib berdik. Bu degani endi O'zbekistonning eng yopiq organizatsiyalardan biri ochilgani, manimcha, O'zbekistonimizda ko'p narsalar o'zgarayotganini bir dalolatlardan biridir. Aziz aka, nima deysiz endi? Nima tilak sizlardan mana? Tilagimiz Yoshlarga hech kim jinoyat qilmasin, jazoni ijro etish muassasalariga kelmasin, avvalambor. Bizani maqsadimiz jazoni ijro etish tizimida inson huquqlarini ta'minlab berish, xalqaro standartlarga moslashtirish, bir korrupsiyadan xoli bir xalqchil tizimga aylantirish borasida amalga oshirgan ishlarimizni o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Asosiy maqsadimiz shu saqlanayotgan shaxslarni huquqlarini ta'minlab berish. Niyatli yaxshi, o'zgarish katta. Yog'ini vaqt ko'rsatadi. Farruxga, sizdan nima? Mana ko'rib chiqdinglar bizani xizmat faoliyatimizni. Bizani mana yuqorida ham aytib o'tdim. Asosiy funksiyamiz bu jazo muqarrarligini ta'minlash. Lekin ko'rdinglar, shu bilan birgalikda bu yerga olib kelingan tergov ostidagi shaxslarning huquqlarini to'liq ta'minlab beryapmiz. Jazodan tashqari odamning shu huquqlari bor, buni ham rioya etilishi kerak. Avvalambor fuqarolarimizga tavsiyamiz, fikrlarimiz: qonunlarga to'liq rioya qilsin, jinoyatchilikka aralashmasin, bu muassasalarga kelish hech kimga nasib qilmasin. Bir so'z bilan, qonun ustuvor, jazo muqarrar, hech kim jinoyatga qo'l urmasin. Asosiy tilagim yoshlarga, hozirgi kunda yoshlar o'rtasida jinoyatchilik ko'p, shuning uchun yoshlar to'g'ri yursin, hech kimga bunaqa joylarni ko'rsatmasin, tilagim shu. Sog' bo'linglar. Sizlardan layk, izohda fikringlarni qoldiringlar. Mana shunaqa gap.